Ойбай, коуттен биткөз болду да. А, бир жигитлер ошетте ана окуп жүрүптү, баскы жүрүптү. Яңгы жигитлер, бали илмий асос деген жигитлер. Шулар шунака депти, гаплашса гаплашаман депти. Мом Абдулмомун. Кейин гаплашалмайды. Гаплашалмайды. Биз уларны сахифасыга тупурганбыз кече. Ошон үчүн тупургумузду кайтып алмайбыз. Кесин мен шетте мана биз уларны кууп жүрүппүз өзү. Отто админни Махмутту өзү ям админлигин алып алган. Gapimni bo'lib yarmidan haqiqatlar oshkor bo'lib qolishdan qo'rqib dovdirab ko'rdinglar-ku qanaqa to'lg'a tutganligini. Ular shunaqa odamlar. Gaplashib bo'ladi, gaplashaveramiz o'zi. Lekin u sahifada ularni sahifasiga kirmaymiz endi. Ular o'sha reklama qilmoqchi. Chunki 1 tiyinga qimmat saf satasini o'ziga o'xshagan saviyasizlar bir-biriga haligi kundoshlar bir-biriga paxta otgani singari o'zi Hizbiyni anu Abu Salohlar yomon ko'radi aslida. Hizbiy ham ularni o'zi aslida odam demaydi. Lekin u yerda ikkita kundosh bir-biriga paxta otib o'tiribdi-da. Endi bizni chaqirsa, bizni auditoriyani ko'ryapti hammasi. Bizni auditoriya bitta tupurib olsa, cho'kib ketadi ular. O'shani o'ylayapti-da, bir bizga tupursin deb chaqiryapti. Qo'yinglar shularga tupurmaylik. Kesin shatta baxt qilamiz xohlasa. Baxtni ko'rdinglar, biz qo'yib qo'ydik 2 soatga yaqin baxt, hozir YouTube ga ham chiqarishyapti. Haq bilan botilni rangi o'sha bir-biriga ro'baro kelganda ko'rinadi-da. Haq kim? Va ahli bid'at har doim qarshisida turgan odamlarga o'zi tushungan tushuncha bilan tuhmat qiladi. Va qarshisida turgan ahli sunnadan so'rasangiz, ular aytayotgan gapni gapirmaydi. Boshida islom tarixida Hazrat Ali dek zotga sen kofir bo'lding deb ilzom qilishganda, tuhmat qilishgan. Qanaqasiga desa, mana bu ishni qilding, ha? Qur'on turganda ikkita odamni gapini olding, ha? Demak kofir bo'lding deyshgan. Bizni demokrat deyshadi-ku ular. Biz demokrat emasmiz. Aslida demokrat bular. Ya'ni demokratiya. Demak deb hukm chiqaraveradi. Ha to'xta bizdan so'ra. Biz prezident emas, biz hukumatni emas, biz konstitutsiyani emas, biz demokratiyani emas. Shariatni tarafini olyapmiz. Va buni isbotlab beryapmiz. Hozir bir kishi menga tashladi, anu qaysidir guruhda abrorni kufri, fasodi mana zohir bo'ldi deb. O'sha demokratiya haqida bir kishi savol berganda meni javobimni o'zicha tahlil qildi. Abror kofir bo'ldi mana debdi. Nima degan? Abror aytibdiki degan, demokratiyani din demasa va demokratiya hozirgi kunda odamlarni islomiga amal qilishligiga imkon tug'diradigan imkoniyat bo'lsa, uni qabul qilaveramiz biz. Dinmaski u. Bizni dinimiz islom desa bo'laveradi degan gapiga bir mana kofir bo'ldi shu bilan debdi. Keyin ozgina muddatdan keyin anu Abu Hanzala degan anaqa bor Turkiyada. O'shani gapini qo'yib, orqasidan nima debdi? Anu Abdulloh Yo'lchi, Abdulloh Zubar, bular hozir mana Erdo'g'onni kofir demayapti. Ular o'sha demokratiyani din demaganligi uchun, ular kelgan paytida islom bo'lmagan, demokratik jamiyat bo'lganligi uchun ularga uzr beradi. Ularni kofir deyilmaydi. Biz ularni ham kofir demaymiz. Ularni ijtihodi deymiz deyapti. Voy, Abdulloh Zufar bu borada menga shogird bo'ldi. Men aytgan gapga endi yetib keldi Abdulloh Zufar. Abdulloh Zufarga uzr berishar ekanda, Abrorga uzr yo'q ekan. Shunaqa noholis. Shunaqangi qarshisida turgan odamning gapini o'zicha sharhlab, o'sha sharhiga hukm beradigan odamlar bular. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni ta'riflariga ko'ra yoshlari yosh, aqllari past, eng yaxshi insonni gapini gapiradi, lekin ulardan bo'lmaydi deganlar. Qarasangiz, birga bir tushadi-da shular. Birga bir tushadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni bashoratlarida ahmoq odamlar, aqli salohiyati past odamlar,
yoshlari yoshligi tajribasi yo'q degani. Taqvodan gapiradi undan emas. Qur'on o'qiydi tomog'idan ichkariga o'tmaydi. Qarshisida turgan odamni ayblaydi, o'zi o'sha ishni qilib turgan bo'ladi. Eng muhim narsani oddiy sanaydi, oddiy narsani muhim sanaydi. Musulmonni kofir deyish bular uchun oddiy. Oddiy, bu juda ham jiddiy gapida o'zi. Oddiy, shuna kofir sanab qo'yaveradi. Kofirga hech narsa demaydi. Ukrainani islom davlati deyapti, Mahmud. Zelenskiy buni prezidenti. Galuboyi qo'llab-quvvatlayapti. O'zbekistonda qo'ldan kelgan ish harakat qilib musulmonchilikka imkon bo'lsin, madrasalar ochilsin, hadis markazlari ochilsin, ilm o'qitilsin, oliy mahatlar ochilsin desa, hadi u kerak emas. Bizga nima keragi bor deydi. Butun dunyoda madrasalar ochiq deydi, islom undoq-mundoq deydi. Bularga madrasa ochilish kerak emas. Bularga o'sha tepasida buyruq qilib turgan odamni buyrug'i, paragoni kerak bo'ldi. Hozir Ibrohim Muvahid keladigan, Abdulmo'min keladigan deb yozishyapti. Endi qanchalik to'g'ri bilmayman, domla. Endi Ibrohim Muvahid degani zoti betayin odam. Quloq juda katta ehtimol bilan. Ko'rgansizlar, necha marta sharmanda, sharmisor bo'lgan, menga tuhmat qilib qo'lga tushgan. Javob berendi desa, ana abidun qilib inqillab qolgan. Yana qaytadan gaplashib nima qilamiz ular bilan? Nimasi bor ular? Buni tavba qilish kerak. Tavbasini izhor qilish kerak. Keyin kelsin, biz keyin gaplashaveramiz. Shariatni mezon qilib. Xo'p. Millati Ibrohim degani gaplashadi deyapti ekan, shu yerdami? Hozircha ko'rmadim. Profilni ham so'radim, aytaman, Millati Ibrohim bor ekan mana hozir ochamiz. Bu Millati Ibrohim ana o'zimizdan emasmi? Millati Ibrohim gapirasizmi? So'raganmidingiz? Valiga. Ovozingiz yaxshi kelmayapti. Va alaykum assalom. Gapiring qattiqroq. Ha, keldi aka. Aylanib bir kirib mehmonga. Biz bitta Millati Ibrohim deb bilardik, domla bu boshqa ya. Fotiha surasini o'qidimi, nima qildi? Ha, avzu basmalani o'qigandi, boshqa edi. Ha, bu kishi boshqa shikillik. Labbay Millati Ibrohim, gaplashaman degan ekansiz, qaysi mavzuda gaplashamiz? Men kim bilan gaplashaman deganda, biz yangi keldimmi? Ha, uzr bo'lmasa, shunaqa yozishdi-da, boshqa ekanda menimcha. Salomat bo'ling. Xo'p, bo'lmasa savol javobga o'tiraylik. Qani, mavzu shu mavzularga aloqador. Kimda nima savol bor? O'shalarning gapini eshitib ta'sirlanib, ularni gapidan ya'ni havolanib, qarshi raddiyani eshitmay, ular haq deb turganlar bo'lsa ham, beringlar. Agar biz nohaq bo'lsak, tavba qilaylik. Ular haq bo'lsa, ergashaylik. Qani, ko'raylikchi, men bularga ko'zimni ochganimdan beri, shular bilan bahs maydonida turganimdan beri aytaman. O birodarlar, biz musulmonmiz. Va'tasimu bihablillahi jami'an. Barchanglar Allohning hablini mahkam ushlanglar. Va la tafarraqu. Tafriqalanib ketmanglar degan bizning Robbimiz. Shu Robb meni ham Robbim, shu Robb sizlarni ham Robbinglar. Qani, qaysi gapimiz xato bizni? Allohning habli nima o'zi? Qur'on, sunnat, salafi ummatni fahmi ekanligi ijmo bormi? Bor. Kelinglar qani. Mana shu gapga bizni qarshi gapirgan gapimiz bo'lsa isbotlanglar. Nima qilasizlar tuhmat qilib? Abror hammani uxlatadi deyapsizlar. O'zingizlar ishonasizlarmi shu gapga? Bu gapinglar bilan hammaga tuhmat, hammaga haqorat deyapsizlar. Qanaqasiga hammani uxlatib qo'yishim mumkinman? Va hamma qanaqasiga lo'x bo'lishi mumkin? Abror gapirsa uxlab qoladi. Odamlarni ahmoq deb o'ylayapsizlar sizlar. Ya'ni ahmoq deb haqorat qilyapsizlar. Abror haqni gapirayotgani uchun odamlar eshityapti ularni. Sizlarni gapinglarni eshitmayapti, sizlarni gapinglarni eshitib xatoyinglarni ko'ryapti. Sizlar shuni uxlagan deyapsizlar. Nima, sizlarni gapinglarni tasdiqlasa uyg'ongan bo'ladimi?
Sizlar gapirgan gapni gapirib bersak, keyin biz haqiqatni gapirgan bo'lamizmi? Hazrati Ali, ha, men kofir bo'ldim desa, havorijlarni tasdiqlagan bo'larmidi? Havorijlar o'shani xohlashgan edi. Shunaqa deb berish kerakmidi Hazrati Ali? Ibn Abbos borib, ha, Ali kofir, to'g'ri, tavba qildi deyish kerakmidi? Qaysi mezondan gaplashamiz? Qani, bormisizlar? Men zonaga kirganda o'sha 20 yil, 22 yil o'tirgan odamlar va hizbini eng kirib ketganlari bilan o'tirib gaplashganimda gapirdim. Men dedim, butga tashabbus bilan keldim dedim. Hozir sharoit bor, islohotlar bo'lyapti, dinimizni o'rganish sharoit, imkoniyat bor. Hizbi tahrirni, da'vosini isbotlab bersanglar, Qur'onga, sunnatga, salafu ummatni fahmiga asosan isbotlab bersanglar, hozir sizlar bilan shu zonada qolaman. Hizbi tahrirni qabul qilaman. Isbotlanglar dedim. Bittasi turib hadis o'qidi keyin. Mana shu hadisga ko'ra dedi, biz 20 yildan o'tiribmiz. Hadis qayerdan oldingiz? Arabchasini bilasizmi? Sam yo'q deyapti. Kim berdi? Bizni amirlarimiz bergan shu hadisni. Shu hadisga ko'ra 20 yil o'tiribsizmi? Ha. Bu hadis mavzu hadis. To'qilgan hadis. Sizga bu hadisni bergan odam sizni aldagan. Uni siyosati uchun, siz qurbonlik uchun keraksiz. Hadisda shunaqa matn bor. Qiyomatda shunaqa ummatim chiqadi, sahobalarni 20 tasini 100 tasidan afzal bo'ladi. O'shalar biz deyapti. O'shalar sahobalardan afzalmiz biz deyapti. Bu hadis mavzu. Sahobadan afzal bo'lish mumkin emas. Meni sahobalarimni bir hovuch bug'doy qilgan sadaqasiga Uhud tog'idek tilla sadaqa qilib yetolmaysizlar. Sahih hadis. Assalomu alaykum. Domla, uzr, gapingizni bo'ldim. Shunga tavba qilgani yo'q. Gapni eshitdi, tavba qilgani yo'q. Qo'lidagi qog'ozni berkitib, chaynab yutib yubordi. Men aytayapman, men risk, hayotimni riskga qo'yyapman. Shu hadisni gapiryapti. Men aytdim, sizlarni diniylar Qur'on sunnatga asoslanmagan. Sizlarni diniylar paragonga asoslangan. Sizlarga yozib bergan odamni qo'liga ma'bud bo'lib qolgansizlar. O'shanga ittahadu ahbarahum va ruhbanahum, ha, Qur'onda arbaban min dunillah oyatni xuddi sizlar o'sha sizlarga yozib bergan odamni gapini haq, o'sha botil degan narsani botil, o'sha halol degan narsani halol, o'sha harom degan narsani harom deyapsizlar. O'zlarga yozib bergan mavzuni hadis deyapsizlar. Hadis deyap, bu hadis deganligi uchun. Kim o'zini imomini rob qilib olgan ekan? Kim? Bizga gapirasizlar. Biz qayerda? Ey, meni atrofimda qilni qirq yoradigan ulamolar bor. Meni gapim noto'g'ri bo'lsa qarab o'tirmaydi birortasi. Aytadi, u abror deydi, xudodan qo'rqasanmi deydi. Mana bu gaping mana bu usulga tushmaydi, mana bu gaping mana hadisga tushmaydi deydi. Nima uchun indamayapti ular? Ular biladi, bitta usulda o'qiganmiz hammamiz. Men usuldan chiqib ketayotganim yo'q. Ba'zan qo'pollik qilib, ba'zi gaplarni gapirganimda Hasanxon kelib menga tanbeh berdi. Chunki men Hasanxonga yetki berganman. Ya'ni sizni 100% haqqingiz bor. Ayib xondomliga yetki berganman, 100% haqqi bor. Nuriddin hazrat muftiyga imkon berganman, 100% haqqingiz bor. 24 soat qilgan xatoyimni yuzimga to'g'ridan to'g'ri aytasiz. Aytmasangiz qiyomatda yoqangizga yopishaman deganman. Chunki bular oq qorani ajratgan odamlar, usulni biladigan odamlar. Mahmud usulni bilmaydi-ki. Oldiga kashshofi tafsirini qo'yaman, bir bet o'qib tarjima qilib bera olmaydi Mahmud. Mahmud kitob o'qishni bilmaydigan odam. Oyatdan, hadisdan savol bersangiz, mantiq falsafasini gapirib o'tiradi. Alboniy rahimahulloh aytganidek, bular Qur'on va sunnatni aql mezoni bilan xulosa qiladi. Shunaqa odamlar bular. Men noto'g'ri gapirsam, qarab turmaydi-ki atrofimdagi odamlar. Xo'p, ilmiy asos nima deyotdingiz? Assalomu alaykum. Domla, uzr, gapingiz bo'ldi. O'zi asli bu narsalarda boshni qotirib yurishimizdan maqsad, bular juda ko'p birodarlarda, juda ko'plarida men ko'zim bilan ko'rdim, o'zimizni qarindoshlarda ichida ham bor. Bular orqasidan 20 yilda bu joyda o'tirganlar. Shuning uchun men aytdim,
shular bilan qattiq bahslar bo'ldi. Hozir Abu Saloh bilan Mahmud kelsa bizni o'chirib qo'yapti. Endi ular aytayaptiki, baqa kelsin, biz gaplashaveramiz, deyapti. Ovozni yopmaymiz deb va'da beryapti. O'rtada ular va'daga vafo qiladigan odamlar emas. Hammasi deb aytganim yo'q. Masalan, ular targ'ib qilayotgan, reklama qilayotgan sahifa quloqlarni sahifasi. Masalan, bo'ri quloq. Men quloq deganda O'zbekiston maxsus xizmatlariga demayapman. Bu yo okean orti elchixonasini maxsus xizmatlariga, yoki Angliya maxsus xizmatlariga, yoki boshqa qandaydir kofir bo'lgan maxsus xizmatlarini quloqlari bo'ladi. Shunaqa guruhlarni tashkil qilishadi. Bu qilingan tashkil guruhlarda qo'lga tushgan bechoralar ani Krokusdagi odamlarni otadigan odamlarni tarbiya qilishadi. O'zlarini siyosatlariga piruski ishlatishadi. Rossiyaning siyosatini plusiga ishladimi, minusiga ishladimi? O'sha to'rtta bola 200 ta odam otib tashaganligi. Kimni plusiga ishladi? Rossiya siyosatini plusiga ishladi. Kimni minusiga ishladi? Meni birodarimni, akamni, ukamni, millatdoshimni, qadrdonimni minusiga ishladi. Tojikiston fuqaromisan? Ha, bu yerga chiq, olib borib tiqib qo'yibdi, xohlagan anaqasini qilyapti. Shularni kasofatiga. Bular qatta tarbiyalangan, ana shu quloqlarni guruhlarda tarbiyalangan. O, do'stim, birodarim, ularni guruhi qopqon, ko'zingizni oching, quloqlarni guruhi. Men yuqorida aytdim, hayotimni garovga tikib qo'ygan, boshimni musulmonlarni ko'zini ochishlik uchun menga berilgan omonatni topshirib berishlik uchun o'zimni riskga qo'yib o'sha yerga kirib gapirdim. Chunki ular yolg'on gapiryapti. Bitta gapini oq deb, o'shani davomida o'sha gapini qora deyapti. Abu Saloh dovdirab gapiryapti. Ya'ni bir odamni kofir derar ekan, qarang, bir odamni kofir deyish uchun 100% dalil kerak. 100% dalil kerak. Ya'ni kufrun duna kufr emas bu, kichkina kufr emas. Aniq kofir u. Ha, dindan chiqqan odam. E'lon qilinadi, masalan, qodiyoniylar 100% kofirlar. Sunnat inkorchilari 100% kofir. Kim qodiyoniylarni kofir demasa o'zi kofir bo'ladi. Kim sunnat inkorchilarini kofir demasa o'zi kofir bo'ladi. Bu qoida bu. Nima deyapti Abu Saloh? O'zbekiston prezidenti kofir, lekin men uni kofir demaganda kofir demayman, deyapti. Silsila kufrga kirmayman, deyapti. Ye? Ye? Qatta bu qoida, qatdan chiqarishdi bu qoida. Rost kofir dedingmi? Uni kofir demaganda kofir deyishing kerak. Usulbal qoida bor, mandam yukafir kafiran va huwa kafir. Kim kofirni kofir demasa o'zi kofir bo'ladi. Chunki kofirni kofir deb e'lon qilgan zot kim? Alloh taolo. Ya ayyuhal kafirun dedi. Kofirga kofir deb xitob qildi. Sen kofir deyapsanmi, jur'at qilib, uni kofir demaganni kofir deysan. Sen o'zingni men ani palonchi xavorij emasman deyishga harakat qilyapsan. Xavorij bo'lmasang kofir deya olmaysan. Ikkala tomondan yeb qo'yibdi Abu Saloh. Buni tushunmagan odam, uni gapini eshitib o'tirgan, arab tilini bilmagan, usuldan uzoq bechora ukalarim, birodarlarim uni gapiga mahliyo bo'lib o'tiribdi. Nimaligini bilmaydi. Ilmiy bahs. Agar kelsa shu guruhda o'tirib gaplashamiz. Biz unaqa nomard emas ularga o'xshagan. Muttadoni gapirsa xabarni qo'ymaymiz. 10-15 tasi kirdi, o'sha Mahmud birovni profilidan ham gapiryapti, o'zini profilidan ham gapiryapti. Shuning uchun betta hozir unisi gruppadagilar baqa o'tdi, hozir ko'pi, lekin katta bir ikkitasi o'tmayapti. O'shanga baqa kelsa biz kutib olamiz, Abu Saloh ham kutib olaveradi, qo'rqmaydi ishtimadan, deyapti. O'shanga nima qilayim, kirib domla o'tishmaydi, olasalaring baqa o'tinglar. Ha, kesin. Bitta bir savol javob qilib turamiz. O'sha Abu Salohning gapini eshitib, unga savol berib va o'shandan olgan javobiga qoniqmagan yoki qoniqsa ham o'sha savolini bizga bersin. Biz bularga Qur'ondan, sunnatdan, Abu Salohlarni qilib yurgan da'volari botil ekanligini. Ya'ni da'vo deganda Qur'on oyatini, hadislarni botil demayapman. Qur'on oyatini o'qib ular tushungan ma'noni, hadislarni o'qib ular talqin qilayotgan ma'noni noto'g'riligini isbotlab beraman. Hizbut tahrirni noto'g'ri ekanligini isbotlab berolmasam otimni boshqa qo'yaman. Mana da'vo. Men oldimga somondan haykal yasab olib, u somonni mot qilgan odam emasman. Jonli efirda turibdi. Kirsin. Lubboyi kelib savol bersin.
Kanı kaysıdır. Biz kayırda demokratiyanı din dedik. Kayırda demokratiyanı tarafına aldık. Hemen yapımızı hulasası. Bir adamını Huday Berdi degen ismini ahir geçe eşitmese Hudaman degen dava kep çıkıp kaladı. Biz demokratiyanı ne diyip biz? Bugünkü günde Müslümanların dinige amel kılıçlıkta intizamlı, tizimli sistemi diyip biz. Din diyetkenimiz yok. A prezident Şavkat Miramanoviç hem demokratiyanı din deme yaptı. Kerim hem din deme yaptı. Kur'an'dan kura bu demokratiye üstün deme yaptı. Eşitmedik ona kadar geldik. Şuna kadar degen günü bize meytemiz. Kim de kim demokratiye Kur'an'dan üstün dese kafir buladı. Bil ittifak. Bunu bize meytemiz. Bu aytifkili yapız bunu. Demek ki bu gaplarımızı birikip bana bu demokratiyanı araç diyaptı deydi. Araç diyapız. Ha? Araç degeni bizim oli maksadımız, dinge amal kılışımız yolu da hazır. En zor imkaniyat şu bizge hazır. Başka imkaniyatı birilerin uşa zahatı öteyelim uşa. Kani Kore'ylik ki? Ukrayna'ya barayelik mi? Zelenski'ni kolla kuvatlayelik mi? Mahmut Kokşap. Galuboy'nu arkasından yüreyelik mi? Polşa'ya kaçayelik mi? Kolumuzge kural alıp Müslümanlarını öteyelik mi Abu Salah Kokşap? Ne bakılayelik? Abdullah Züpergi Kokşap eşitini halife bu deyip Müslümanlarını onu Miyasarovkası'na taşa varıp kiyin bula adaşkanakan diyeydik mi? Dovdurab yüreydik mi? Abraham Muhtar Ali'nin şu canlı ifirlerini kurup umumi gaya, umumi ideologiyasına karasaylar bitti çizikden ağmastan keliyetkenliğini kurasalar. Demek ki bu çizik Peygamber aleyhissalatu vesselam çizgi birgen çizik. Bu özgürmeydi bu. Uşan için bitti yapımızda turup biz. Bunlar keçe karasanız, işitini, hakiki Müslümanlar deydi. Abu Salahlarını öldürüş gereği degen. Abdullah Züper. Abu Salahlarını öldürüle uğradı. Onlar bağı yenmez degen. Halipe'ye karşı çıkan bağı hükmü de yenmez. Onu öldürse bula uğradı degen. Az günü ötkenden ki işit parakende buysa, yani halifelik devam etmedi. Bir gün onda bir gün de o işit adaşken havarıcı diye yaptı. Hamma o'zidan boshqani kofir deyatdi, Turkiyaga borib nima deyapti? Erdo'g'on kofir emas, u ham musulmon deyapti. Ha, Erdo'g'onni musulmon deb kelyatdik biz. Bizning gapimiz nima bo'ldi? Bizga qarshi chiqding-ku, Abdulloh Zafar. Nima deyapti Turkiyaga borib olib? Kellaring saroy mulla bo'lmoqchi bo'lsalaring, Turkiyani saroy mullasi bo'llaring deyapti. Men nima degandim birodarlar? Bular saroy mullasi. Bular Turkiyani saroy mullasi bo'lishlikka rozi odamlar. Biz O'zbekistonning ham saroy mullasi emasmiz. Biz dinimizning mullasimiz. Agar mullalik nasib qilsa, dinimizning talibimiz. Xo'p, do'stlar, shu yerda savol-javob turamiz. Ma'lum bo'lib boryapti, shu suhbatlarimiz alhamdulillahi robbil alamin, Allohning fayzi, barakoti bilan natijasi bo'lyapti. Ularga ergashganlar ham natijasini ko'ryapti. Xo'p, kimdan nima savol bor? Adminlar qarab savollarga imkon beraveringlar. Adminda nima bo'ldi? Abu Hurayra degan profil. Abu Hurayra degan profil boshladi. Boshladi. Bu qayra gapiring. Salomatmisiz, charchamayapsizlarmi? Rahmat. Domla, misol uchun, Allohning haromini harom, halol qilgan, halolini harom qilgan insonning hukmi nima bo'ladi? Kofir bo'ladi. Siz aytdingiz, misol uchun, bu din deb e'tiqod qilmayapti deysiz, misol uchun konstitutsiyada Allohning shariatiga zid keladigan qonunlarni barchamiz bilamiz. Misol uchun aroq ichish bo'lsin, yaqinda misol uchun qimorni halollash bo'lsin, yoki mana bu maktablarda jumalaga chiqazmaslik bo'lsin va hokazo. Allohning harom qilganini halol qiluvchi bir gaplarni eshitib turibmiz, qonunlarni bilib turibmiz. Mayli, bunga to'xtalmaymiz. Mana shu narsaning hukmi nima bo'ladi, ya'ni shu ishni qilayotgan odam gunohkor bo'ladimi yoki kufrga tushgan bo'ladimi? Xo'p, konstitutsiyada halol harom degan yozuv bormi? Menga bir ko'rsatib bering. Yo, u bo'lish shart emas, misol uchun Alloh taolo harom qilgan narsani halol harom deb yozish shart emas, misol uchun ziddiyat bo'ldimi, Qur'on va sunnatga muxolif chiqotimi, shuni o'zi kifoya qiladi.
sizningcha mi yoki kim aytgan uni? Menga salafdan birorta dalil keltirib bering shunga. Yo'q, men misol uchun qarang, o'zingiz aytdingiz, Alloh Allohni haromini harom qilgan, halolni harom qilgan inson kofir bo'ladi dedingiz, to'g'rimi? Ha? Bu yoqda Allohning shariatiga zid chiqayotgan qonundan hukmi nima bo'ladi? Sizga savol beryapman. Mana asoddara savol beray, qarang. Aroq harommi yo'qmi? Harom. Uni ichgan odam kofir bo'ladimi, gunohkor bo'ladimi? Gunohkor bo'ladi. Agar buni halol bo'lsa. Nimaga? Nimaga ichgan odam gunohkor bo'ladi? Yo, Alloh aroqni harom qildi, to'g'rimi? Bu gunoh kabira. Endi bu halolni o'zining nafsi uchun, yo, menga bu uradi, ichish joiz bu uradi desa, kofir bo'ladi. Savolga javob bermadingiz, ko'ryapsizmi? O'zingizni intizomingizni qo'yib oling. Masalan, men sizni to'piga tiqmoqchi emasman. Siz ham meni to'piga tiqmoqchi emassiz. Savol berishdan ko'zlagan maqsad dinimizni o'rganish, unga amal qilish, to'g'rimi? Allohdan savob umid qilish. Siz bergan savolga men javob beryapman. Aroqni harom ekanligini bilamiz hammamiz. Mast qiluvchi ichimliklar, chekimliklar harom, bil ittifoq bilamiz. Lekin ichgan odamni nima deymiz? Bizning ahli sunna val jamoa nima deymiz? Agar uni halol sanamasa, gunoh kabira deymiz, to'g'rimi? To'g'ri. Halol harom jumlasini ishlatmayapti u. Siz bir konstitutsiyada aroq zavodiga qonuniy asosda ruxsat bersa, ana halolni harom qildi deyapsiz. Konstitutsiyada harom degan, halol degan jumla yo'qki. Insof bilan, ya'ni samimiyat bilan qarangdi bu narsaga. Men masalan, ruxsat berishlikka qarshiman. Qimorga ruxsat berishlikka qarshiman. Galoboylarga ruxsat berishga qarshiman. Men musulmonman. Men davlat odami emasman. Lekin men qaysi tarafdan qarayman? Men musulmonman. Men islom ulamolarini ittifoqiga qarayman. Abror Muxtor Aliyning shaxsiy tushunchasiga emas. Islom ulamolarining ittifoqiga ko'ra bugungi kundagi tizimlar ichida demokratik, fuqarolik jamiyati deydi. Demokratik tuzumlar musulmon o'lkalarida islomning asosiy rukniga imkon beradi. La ilaha illallohga, Muhammad rasulullohni da'vo qilishlikka qarshilik yo'q, bermaydi. Namoz o'qishlikka imkon bor, unga qarshilik yo'q. Roza tutish, zakot berish, haj, undan tashqari masjidlarning ochilishligi, azonlar aytilishligi, madrasalar, islomga aloqador shiorlarni asos o'laroq aksariga imkon bo'ladi. Nima deymiz? Mana shu jihatdan shu tizimda yashashga haqqimiz bor deymiz. Mana men qaytadan yana shuni aytayapman. Endi qaysi tizim menga ko'rsatingki, o'sha mana shu narsalarga ruxsat berib siz aytayotgan narsalarni ham taqiqlab tashlagan joy ko'rsatingchi menga? Yo'q. Alloh subhanahu va taolo misol uchun riboni ochiq Qur'onda harom qilgan, ya'ni Alloh va rasuliga urush ochish bilan tenglashtirgan, to'g'rimi? Urush ochishga tenglashtirgan bo'lsa, boshqa gunoh kabiralarda misol uchun aroqga ruxsat berish bo'lsin va yana boshqa shu konstitutsiyada halolmay, unaqa demay, unaqa jumlani ishlatmay ruxsat berilayotgan bo'lsa, bu ham shu Alloh va rasuliga urush ochish bilan teng bo'lmaydimi? Ya'niki Allohga misol uchun yo'q, halol sanas emas, misol uchun qanday tushuntirsam bo'lar ekan? Tushuntiraman. Misol uchun inson birodar, gapingizni topolmayapsiz. Men sizga aytayapman. Aniq konkret aytayapman. O'zbekistonda yuzim bilan turib aytayapman. Riboni kim halol desa kofir bo'ladi. Allohga qarshi urush e'lon qilgan bo'ladi. Yaqinda o'zingiz ham aytdingiz-ku, siyosiy jihatdan misol uchun aytdingiz-ku, siyosiy emas, ana islomiy banklar buguncha ishlab tursa bo'laveradi deysiz. Buni shu izohlab bera olasizmi? Buni o'zi ham bir halollashga kirmaydimi? Yo'q, kirmaydi-da. Xo'p, savolga javobni tushunish uchun usulni berish kerak. Uzr. Musulmon odamni hayotini darajalari bor. Zaruriyot, hojiyot, kamoliyot deydi.
o'sha suhbatimda shu jumlalarni aytganman. Esingizda qolganmi shu jumlalar? Yo'q, uni eshitmaganman, lekin hozir savoldan qochyapsiz. Yo'q, shu savol javob beryapman. Zaruriyat, hojiyat, kamoliyat deydi. Inson musulmon hayotida shu uchta narsadan bittasida bo'ladi. Siz yo zaruratlarning ichida yashaysiz, yo hojiyatlar ichida yashaysiz, yo kamoliyatda yashaysiz. Bir inson kamoliyatda bo'lsa, unga harom narsani muboh qilib bo'lmaydi. Hojiyatlarda ham muboh qilib bo'lmaydi. Zaruratlarda unga harom narsa muboh bo'ladi. Qur'onda oyat bor. Famaniz turro g'ayra baghi va la adin, ya'ni fala isma alay. Gunoh yo'q unga deyapti. Mustar holat bor. Bir odam, mana mendan buni boshqa variantlarni ham so'raydi. Rossiyada bir odam ishlab yuribdi, pizza tashiydi. Pizzasi cho'chqa go'shti bilan qilingan. Shuni tashib beradi. Kuryer mendan savol so'raydi. Shuni tashisam bo'ladimi? Musulmonga joiz emas aslida. Lekin siz musofirchilikdasiz. O'shani tashib turib bir kunlik taomingizni topmasangiz zaruratdasiz, halokatga uchraysiz. Nima qilasiz desa, to boshqa ish topguncha uni qilib turaverasiz. Usul bu, ma'abrorni qanaqadir yo'l topib shariatni buzishi emas bu. Agar bu shariatni buzish bo'lsa, abrorni allaqachon tilini bog'lab qo'yishardi bu yerdagi ahli ilmlar. Butun dunyodagi ahli ilmlar. Bu hojiyat, zaruriyat, kamoliyat esingizda qolmaganligini sababi montaj bilan yuribsiz yoki ilm o'qimagansiz. O'qimagansiz, gapirilgan gapni asl mohiyatini tushuna olmaysiz. Sizga kesib berilgan gap bilan qora otlik qilib yuribsiz. Qiyomatda bunga javob bera olaman desangiz, davom eting. Men dunyoda gapimga javob beramanman. Men bank, o'sha bankda 1,5 soat gapirganman. O'sha bankda bank nachalniklari o'tiribdi. Hammasiga yer yuzida 3 ta iqtisod borligini. Birinchi iqtisod sotsializm. Ikkinchisi kapitalizm, bugun dunyoni 80%ini bosib olgan kapitalizm. Uchinchi iqtisod to'g'ri iqtisod, o'sha paytda islomiy iqtisod deganman. Biz hozirgi kunda butun hamma banklarni yopib qo'yib, iqtisodiy strukturani davom ettira olmaymiz. Olaraysizmi? Hozir siz nima ishlatasiz? Qanaqa pul ishlatasiz? So'm, dollar, real, juney, qanaqa pul ishlatasiz? Hammasi bank orqali chiqadi. Bu sistemani shundoq yopib qo'yib, hizbiylarga o'xshab turib, xalifani o'rnataylik, keyin qolganini to'g'rilaymiz deb bo'lmaydi bu, utopiya bu. Musulmon real maqsadimiz ham shu emasmi axir? Riboni polnisi yo'q kechmasmi maqsadimiz? Masalan, uchun qarang. Savol, qanaqa yo'qotasiz? Qarang, mana ribo islomiy bank tashkil qilinguncha ishlab tursa bo'ladi dedingiz. Xo'p, ishlab islomiy bank tashkil bo'lguncha to'xtatgan pulni harom bo'ladimi, halol bo'ladimi? Zaruratda unga muboh bo'ladi, oyat aytdim sizga. Famani turro g'ayra baghi va la adin fala isma alay. Oyatni arabcha bilasizmi? Ozmas xabarim bor, ja unaqa ilmli emasman. Unda nimaga siz bilan gaplashyapsiz? Nimani tanishyapsiz? Sizga hozir vojib emasmi? Mana qarang, ribo harom, to'g'rimi? Ha. Riboni yegan odam harom, to'g'rimi? Xo'p. Ilmsizlarcha halol harom masalasini tortishish undan ham harom. Men ilmsizman deganda, misol uchun, omiman degan ma'noda aytmayman. To'g'ri, arab tili sohasida bo'lsa, Qur'on sohasida bo'lsa, ilmim kamol bo'lishi mumkin. Fala isma alay. Fala isma alay. Bu degani. Bilmayman. Endi men tortishyapsiz. Xudodan qo'rqmaysizmi? Alloh taolo la tabghi ma laysa laka bihi ilm degan. Ilming bo'lmagan narsaga ergashma degan. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Qiyomatda so'raladi bu. So'ralasiz. Sizga hozir tushuntirish iloji yo'q. Imom Shofiyni oldilariga bir kishi kelib aytgan, bir masalada bahslashaylik degan. Xo'p, Qur'onni bilasanmi? Usulni bilasanmi? Lug'atni bilasanmi? 10 ta savol bergan. Yo'q, bilmayman. Yo'q, men yengildim senga degan. Ya nimaga desa, qanaqa tushuntiraman senga degan. Sizga qanaqa tushuntiraman, do'stim? Fala isma alayhni bilmasangiz, qanaqa tushuntiraman? Alloh subhanahu va taolo Qur'onda fa'lam annahu la ilaha illalloh degan, to'g'rimi? Allohning, ya'niki la ilaha illalloh kalimasini o'rganinglar degan, to'g'rimi? Endi o'rganish jarayonida bo'lgan insonning hukmi qanaqa bo'ladi? U ham ilmsiz bo'ladimi? O'rganish yo'lida yurgan. O'rganish yo'lida yurgan odam unga yuklatilgan ilmni o'rganishi vojib. U hali yetib bormagan ilmni savol berishi to'g'ri emas. Endi bahs qilishi harom.
baxt qilishi o'zi bilmagan gap, tushundingizmi? Siz la fa'lam annahu la ilaha illahu deyapti. Bil, Allohdan o'zga iloh yo'q deyapti. Fa'lam bu yerda payg'ambar alayhissalotu vassalomga xitob o'z aslida. Bu bil degani bildir degan ma'noni ifoda qiladi. Buni tafsirini ko'rish kerak. Shu oyatni tafsirini, Tabariyni o'qiganmiz tafsirini. Yo'q. Tafsirni o'qimasdan, tafsirdan ma'no aytgan odamga darra urilgan. Islom shariati bo'lsa sizga darra uriladi hozir. Rozimisiz? Bir oyatni bilish uchun shariatda Qur'on oyatlarini tafsirini o'qimasdan turib, tafsirga murojaat qilmasdan turib, unga ma'no aytib yurgan odamga darra uriladi. Shariatda hukm qozi sizga darra uradi agar shariat bo'lsa. Rozimisiz shunga? Yo'q, misol uchun Qur'onda shunaqangi bir oyat bor. Qulhuvallohu ahad oyatini bilish uchun. Siz shariatga rozi emassiz, demak. Shariatga rozi emassiz, demak. Hazrat Umar sizni hozir topganda kaltaklardi. Hazrat Ali sizni topganda nima qilardi? Alloh taolo misol uchun o'zini musulmonligini da'vo qilayotgan odam islomga muvofiq hayot kechirish kerak, to'g'rimi? Endi misol uchun islomni hukmidan ko'ra, shariatni hukmidan ko'ra demokratiyaga murojaat qiladigan bo'lsa, Allohni shariatini ustun qo'ymaydi, ya'niki Allohni shariatga amal qilmaydigan inson nima bo'ladi? Fosiq hukmida bo'ladimi, kofir hukmida bo'ladimi? Endi sizni ma'zur deb ko'ramiz, chunki uzrli ekansiz, chunki bu haqida hozir aytdimmi, nima deyishligini. Maqsad hosil bo'lganligi uchun yotdim bu odamni. Ko'rdinglar, savol nima haqida ketdi? Nima bilan yakunlandi va oxir nima savol beryapti bu odam? Bizni Hazrat Ali hozir bo'lsa, sizni nima qilardi? Ya'ni men buni da'vosichi shuncha gapni gapirib turibman. Men demokratiyani shariatdan ustun ko'ramishman. Bular o'zini o'sha imomlarini xudo qilib olgan odamlar. Shariatga rozi emas odamlar. Nima degandim men? Shariatga rozi emas bular. Bular o'zlarini tushunib olgan narsalarni shariat deb yurgan odamlar. Imom Malik, Imom Ahmad ibn Hanbal, Imom Shofiy aksar ulamolar ittifoq qiladi. Qur'on oyatlarida tafsirni bilmasdan, sababi nuzulni bilmasdan, nasx mansixni bilmasdan ma'no aytib yurgan odamni ta'zir beriladi. Ta'zirning turlari ko'p. Yo, ba'zan darraq uriladi, ba'zan qamab qo'yiladi, ba'zan surgun qilinadi. Ba'zan odamlardan pesmahol qilib ajratib qo'yiladi. Bu tafsirni bilmadim deyapti. Qur'on oyatini arabcha oddiy bitta la isma alayh, fala isma alayh degani unga gunoh yo'q degani. Unga gunoh yo'q deb turibdi zaruratda qolgan odamga. Men o'shanga suyanib, Qur'onning oyatiga suyanib aytayapman, demokratik tuzumga suyanib emas. Savol bergan odamga Qur'on oyatiga suyanib aytayapman. Rossiyada pizza tashib yuribdi, cho'chqa go'shtiga bo'lgan, nima qilay deyapti. Sen uni hozir qilmasang nima qilasan? Halokatga uchrayman. O'sha halokatdan chiqib ketish miqdorida senga ruxsat. Dalil fala isma alayh, Qur'onda oyat bor. Deyapman. Shuni aytsam, u yo deydi, sen deydi, demokratiyaning ustun qo'yasan. Xo'p, nima qilay? Qanaqa tushuntiraman senga? Lug'at yo'q-ku, ukaginam. Ilm yo'q-ku senda. Shariat bo'lganda edi hozir, qozi bo'lganda edi, ushlab olib kelganimizda edi, Abu Hurayra ismini sandan yechilardi. Asl ismingni bo'yningga qo'ylardi. Senga hozirgi kunda boshqa musulmonlarga ibrat bo'ladigan jazo berilardi. Shariatga rozimisan desam, yo'q deydi. Kim shariatga rozi emas? Sizlar shariatga rozi emassizlar. Mahmud Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufga tuhmat qilyapti. Isbotla. Mana shariat bo'yicha isbotla desak, yo, isbotlamayman deydi. Xalifa bo'lsa, qozi bo'lsa, Mahmud jazo olardi. Hazratning shogirdlari, uni muhiblari, uni nasabdagi farzandlari kelib da'vo qilsa, Mahmud ta'zir yeydi. Rozi emas bo'lardi. Ana Abu Hurayrani hadislariga rozi emas bo'lardi. Nimaga? O'sha ishni qilib yurganligi uchun. Ateistlarning savollarini bilasizlarmi nima? Birinchi savoli. Islomda murtad o'ldirilar ekan. Nima degani shu deydi. Nimaga bu savolni beryapsan? O'zi murtad bo'lganda o'sha joy yoqmaydi unga. Shariat sizlarga yoqmaydi, do'stim. Yaxshilab oynaga tikilib savol bering o'zingizga. Sizga yoqmayapti Abu Hurayra nomini qo'yib olgan. Abu Hurayraga nomus keltirasiz. Qop tashang bo'lsinmi?
sizga shariat yoqmayapti. Insof bilan qarang, ko'zingizni oching. Qur'onni sababi nuzulini bilmay, nosux mansuxni bilmay, shu oyat mana shu ma'noda desa ahli bidat paydo bo'ladi. Qur'ondan xohlagan ma'noni chiqarib beraymi sizga? Qur'onni o'zidan oyatga qaramay, tafsirga qaramaysiz. Namoz o'qishlik joiz emas chiqarib beraman menga sizga. Aroq ichish mumkinligini chiqarib beraman. Balki foydasi bor deb chiqarib beraman. Ko'chada odamlarni o'ldirib yurishga oyat topib beraman sizga. Faqat Qur'on, faqat hadis. Qur'on butun boshli kitob. Payg'ambar alayhissalotu vasallam menga Qur'oncha ilm berildi dedilar. Hammasini o'rganib chiqib bizga mag'iz qilib mazhab qilib bergan ulamolarga ergashmagan odam mana shunaqa ahvolga tushadi. Mayli, bir dars bo'ldi do'stlar, qolganlarga ibrat bo'ldi. Ya'ni saviya ma'qul bo'lsa gaplashaveramiz, lekin saviya ma'qul emas. Adolatsizlik qilding desanglar aytinglar birodarlar. Ya tushundim, tushundim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va yaxshimisiz? Salomatsiz. Hozirgi odamda ham mikrofonni savol bersa javob bermasdan ana deydigan odamlar yo'q emasda, endi eshitib turishibdi. Mayli, tushunganlar tushundi, tushunmaganlar uni cho'zmaymiz. Shunga o'xshagan tushunchadagi odamlar Allohning dinidagi Allohning hukmini qo'yib yoki bo'lmasam halolini harom qilyapti, haromni halol qilyapti deydigan odamlar tabdil masalasini o'zgartirishlik, Allohning dinidagi narsani o'zgartirib, mana shu Allohning dinidan deb ya'ni taqdim qilishli masalasini tushunmasa kerak-a, shu haqida ozgina to'xtalib o'ting iltimos, imkon bo'lsa. Xo'p, ahli bid'at bo'lishlikni eng katta musibati jaholat degan ulamolar. Xavorijlar ichida biror dona sahoba bo'lmagan. Va xavorijlar asosan sahobalarni kofir deyishgan. Mana shu mezon bilan, mana shu mezon bilan aql ko'zingizni ya'ni zirakroq ochib qarasangiz, bugungi kunda kim kimni kofir deyapti. Shunga ko'ra o'rnini, maqomini qo'yib olaverasiz. Shu mahmudlarni biz kofir dedikmi biror joyda? Yo'q. Ular bizni kofir, o'ldirish mumkin. Ba'zi odamlarga zakazam berishdi. Mana shu Mahmud bor-ku, Abrorni o'ldirib ko'zini o'yib olib, tilini kesib tashlasa bo'laveradi. Gapirma, bu mana shu gapirib bizga xalaqit qilyapti. Tilini kesib olinglar deb nam yo'q qildi nech martalab. Xavorij bular, xavorij bular. Jaholat. Bularni shaxsiyati din. Bularni din emas, shaxsiyati din. Shaxsiyatini himoya qilish uchun xohlagan narsani qiladi. Jaholat birinchi o'rinda turadi. Tushunmaydi, tushunmasligini ham tan olmaydi. Bu murakkab jaholat deydi bular. Masalan, mana shu Abu Hurayraga men nom, ya'ni Abu Hurayra radhiyallohu anhu nomlarini bulg'ayapti-da. Shu ya'ni mutanabbi desagan bo'ladi. O'zidan dinni himoyachisi yasab olgan odam bola. Madaniy shaklda tushuntiryapman. Bergan savoliga konkret javob beryapman. Sababini, oyatini, usulini keltirib beryapman. Sakrab o'tib kelyapti-da. Shariatga ko'ra yashamayapsizlar deb da'vo qilyapti. Demak, bular Qur'on oyatlarini o'sha bu Faruq aytayotgan singari tabdil qilib olgan, ma'nosini tabdil qilib olgan. O'zi tushungan ma'noni din deb olgan. Va boshqa odamlar uning kabi tushunmasa adashgan ularning nazarida. Usul yo'q. Yuqorida bir gapni gapirdim. Shariat, masalan, ribo harom. Ribo yegan odam harom ish qilgan bo'ladi. Aroq harom. Aroqni halol deyapti O'zbekiston deyapti. Demokratik tuzumda halol harom tushuncha bo'lmaydi. U nima bo'ladi? Ruxsat, ruxsat emas bo'ladi. Halol harom deb dinda aytiladi. Demokratik tuzum din emas. To'g'rimi? Endi unga savol beryapman. Aroq harommi, halolmi? Harom. Ichgan odam kim bo'ladi? Gunohkor bo'ladi. Ha, bo'ldi, javobi shu.
ruxsat bergan odamlar uni halol desa kofir bo'ladi. Yo'q, harom-u bugun bu shunday siyosat yuzasidan shuni hozir jamiyatda shunga qilaylik desa gunohkor bo'ladi. Yo, bizda nasroniylar bor, bizda boshqa din vakillari bor, ularda nazrida bu joiz desa, u muboh bo'ladi. Shariatni usulini, qoidasini bilmasa nima qilaylik biz? Shariatda aroqdan soliq olinadimi, yo'qmi degan masala bahs qilingan. Masalan, chegaradan aroq olib kiryapti musulmon mamlakatiga. Kim olib kiryapti? Nasroniy. Undan boj olinadimi desa, olinadi. 5dan 1 olinadi, qanaqadir hozir nisbati esimda yo'q. Yo'q, 5dan 1 olinadi. Yoki 10dan 1 olinadi. Nimaga olinadi desa, ularga joizda. Ular ichaveradi ular. Faqat shart qo'yadi, musulmonlarga sotmaysan deydi. Bu islom davlatida, islom qoziyotida. Demak, buni tafsiloti bor. Tafsilotini bilmasdan, ruxsat bergan odamlar bilan gaplashib ko'rmasdan, uzoqdan turib olib, nomiga Abu Hurayra qo'yib olib, hukm o'qiyotgan odam naqadar insofdan uzoq odam. Al-insof xoyral avsof deydi arablar. Insof eng go'zal sifatlardan hisoblanadi. Bu sifatdan mahrum bu odamlar. Islomni o'rganmasa, qanaqa qilib unga biz tushuntiramiz? Bu katta muammo, do'stlar. Ko'p gapirish mumkin, mana endi bu yerda tushunarli bo'lsin deb qisqaroq aytayapman. Xo'p. Ne'matjon bo'lib. Ne'matjon marhum. Saat kelibdi-da, keyin soatni ham ochib qo'yaman. Ne'matjondan keyin soatga navbat beramiz. Ne'matjon, savolingiz bo'lsa bering, bo'lmasa soatga navbat beramiz. Ne'matjon ish bilan ekan. Saat, assalomu alaykum, marhamat. Sizni so'ragandi domla bu kishi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Domla, yaxshimisiz? Bir minut domla. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Rahmat, alhamdulillah. Mashalloh. Domla, yuqorida ribo mavzusiga kirishdik. To'g'ri, Qur'onda ahallalloh bay va harrama riba oyati bilan ribo harom bo'lgan. Buni bilamiz. Endi ribon harom ekanligini bildik. Riboga bir necha shartlar aralashtirsa, xususan kreditni karta. Xuddiki O'zbekistonda mana ommalashyapti Avo Platinum degan kreditni karta chiqdi. 45 kun muddatda sizga qarz miqdori beradi. O'sha agar 45 kun muddat ichida yopsangiz, umuman mutlaq foizsiz komissiyalar bor. Endi mana shuni hukmi shariatda qandoq? Xo'p, agar bir shartnomada sahih bay bor va fosid bay bor bo'lsa, sahih bayni ya'ni ado qilish imkoniyati bo'lsa, unga ikkita mazhab ijozat beradi. Hanafiylar, Hambaliylar. Sahih bayni ado qilasizda botilga o'tib ketmaysiz yoki fosidga o'tib ketmaysiz. Go'yoki mana hozir siz kredit kart singari qarz olyapsiz, 45 kun ichida yopsangiz ribosi yo'q. Agar bunga siz qat'iy ishonch bilan 45 kun ichida yopib olish imkoniyatingiz bo'lsa, ijozat beradi. Dalil desa, dalil Imom Buxoriyda kelgan hadis bor. Barira hadis, Imom Muslimda ham bor. Barira radhiyallohu anha cho'ri bo'lganlar va xo'jayinlari u kishini pul topib kelsang ozodsan degan. Ma'lum bir muddat ichida pul topib kelsang ozodsan deganda kelib oyshonamizdan iltimos qilgan. Shuni ozod qiling, oyma-oy pul to'layap deganda Oysha onamiz birdan to'layman deganlar. Birdan to'layman, ozod qilaman seni. Faqat bitta shartim bor, valo haqqini menga berisin degan. Valo haqqi nima edi? Qul ozod qilgan odamda valo haqqi bo'ladi. Qul ozod bo'lgandan keyin mabodo vafot etsa, undan qolgan mulkni merosxo'ri bo'ladi. Ha, valo haqlari bor. Valoni o'ziga xos anaqasi bor. O'shaning uchun mavla deyiladi. Borib aytadi egalariga. Egalariga aytsa, egalari aytadiki, yo, ozod qilaversinlar, valo haqqi o'zimizda qoladi. Biz ozod qilyapmiz-ku, deyishyapti ular.
desa qaytib keladi bariyra, qaytib kelganda endi payg'ambar alayhissalom ham hujra-i saodatda o'tirgan bo'ladilar. Oysha onamizga kelib, tushkunlikka tushib, bariyra aytadiki, ona ular valo haqqini bermaymiz deyishyapti, nima qilamiz deganda payg'ambarimiz eshitib qoladilar. Nima gap? Ha shunaqa shunaqa. Oysha onamizga aytadilarki, "Atiq ha" innamal vala liman a'taq deydilar. Ozod qilavur deydilar. Dar haqiqat valo ozod qilganniki deganda. Pulni to'laganniki ya'ni. Ot kimniki, minganniki. Pulni sen to'layapsanmi? Ha, bo'ldi. Va masalani jiddiyatini e'lon qilish uchun mehrobga chiqib, xalqni chaqirib, nima qilyapsizlar deydilar. Alloh qo'ygan shartga boshqa shart qo'yyapsizlarmi? Alloh qo'ygan shart boshqa hamma shartlarni botil qiladi. Innamal valo liman a'taq deganlar. Mana shu hadisni dalil keltiradi. Yana qiziqligi, Sa'd birodar, bilsangiz kerak, siz biroz mutolaangiz borligini xabarim bordi, ozgina. Mana shu hadisni Imom Shofiy, Imom Moliklar dalil keltirib, anularni botil shartnomasi bitta ilg'o qilinadi, o'shaning uchun ruxsat bo'ladi. Agar ilg'o bo'lmasa, shartnomada turgan bo'lsa, bu ham botil deyishadi. Qarang, bitta hadisda ikkala mazhab ham ikki xil tushuncha olgan. Endi afzali qaysi desa, bu o'rinda iqtisod masalasida taqvo qilaman degan odam aralashmasin. Aniq ishonchim bor, yechib keta olaman desa, musulmon manfaatdan qop ketmasin. Ahris ala ma yanfa'uk dedilar payg'ambar alayhissalom. Ha? Senga foydali narsaga haris bo'l dedilar. Foydalansin. Mazhabda ijtihod bor. Tanqid qilganlar narigi mazhabning gapi bilan tanqid qiladi, ijozat berganlar bu mazhabning gapi bilan ijozat beradi. Dalili yuqorida aytganimizdek. Ma'qulmi? Tushunarli. Domla, dalilni menga Buxoriydan deb aytdingiz. Raqamini bilsangiz e'tibor olasizmi? Raqamini bilmaymanda, voho, uning uchun hofiz bo'lishim kerak-ku. Qarang domla, o'za kredit masalalariga kirdik. Ma'lumki, O'zbekiston bozor tamoyillariga asoslangan o'zini iqtisodiyotini olib ketyapti. Bunda ma'lumki, bankni o'zining katta bir yo'llari bor, katta bir ehtiyojlari bor. Banklarni tamoyillari albatta riboning ustiga qurilgan. Endi jamiyatimizning ustida riboning xavfini oldini olish maqsadida ulamolarimizga qanday bir vazifa yuklatiladiki, riboni yomon ekanligini bayon qilishlik masalalarida bu haqda qay darajada O'zbekistonda targ'ibot tashviqot ishlari amalga oshirilmoqda? Jurnalistga o'xshab savol berdingiz-ku. Bu jurnalist shunaqa deydi, savolni berib chekaga chiqib oladi. Qalay degandek. Ma'zur ko'rasiz, endi men bunaqa deyotganim. Bu ochiq-oydin bo'layotgan narsa. Jamiyat shunday davom etadiki, botilni yo'qotishni imkoniyati bo'lmaydi hech qachon. Va haq ham hech qachon yo'qolmaydi. Biz botil bilan haq aralash jamiyatda haqni tarafida turishni targ'ib qilamiz har doim. Boshimizga qilich kelsa ham. Riboni harom ekanligini baralla aytamiz, aytdik, bundan keyin ham aytamiz. Riboni harom ekanligini o'sha banklarni ichiga kirib majlisda aytganman. Menga o'sha majlisga boring deyishganda ogohlantirganman. No, men shariat turganda aytaman deb bu narsani. Keyin yana nimaga deb o'tirmaysizlar? Aytib kelyapman hozirgacha. Targ'ibot musulmon imomlar, ahli ilmlar har doim bizdan iqtisod haqida savol so'rab keladi odamlar. Jamiyatda islomga amal qilib yashayapti O'zbekiston aholisining 95% musulmon. Tijorat qilsa, bank bilan muomala qilsa, bank oldi berdi qilsa, ma'lum bir mudda joiz joylarini so'rasa, joiz deysiz. Lekin kredit, riba aralashgan joy bo'lsa to'xta deyiladi. Bunaqa bu vaziyatga aralashma deb aytiladi. Ko'chaga chiqib olib, qilichi yalang'ochib olib, tegirmonni sindirish kerak deb Don Kixotlik qilinmaydi. Aytiladi lekin. Mana shu targ'ibot bo'ladi. Mehroblardan aytiladi. Jonli muloqotlarda aytiladi. Ribo harom. Shar'iy nuqtai nazardan harom. Endi zarurat bo'lib qolsa-chi desa, zarurat bo'lib qolganda zaruratning miqdori bor. Yuqorida aytdik, famarid turro g'ayra baq. Walat fala itma alay. Istorlik, mustarlik zarurat shu. Zaruratda joiz bo'ladi. Qanaqa zarurat desa, buni endi miqdori o'lchanadi.
molingizga talofat, joningizga talofat, a'zoingizga talofat ehtimoli bo'lsa, cho'chqani ham yeyish muboh bo'ladi. Buni hammaga eshik qilib ochib yuborilmaydi lekin. Va bugungi kundagi musulmonlarni, ulamolarni vazifasi, diniy idorani, muftiy hazratlarining vazifasi ko'chaga chiqib olib, hammani ya'ni ishingni almashtir, uni tasha, buni qil, mana buni qil deyish emas. Zotan bu jamiyatni islohiga xizmat qilmaydi, parokandalikka olib keladi. Chunki usulda qoida bor. Ibn Nujaym keltirgan bu qoidani. Va bu qoidadan Usmoniy xilofati oxirgi yillarda o'sha Majallatul Ahkamul Adliyani yozdirgan. Majallatul Ahkamul Adliya nima? Usmoniy xilofatini adliya masalalarini majallasi. Adliya masalalarini hukmlari. Ya'ni mana shu konstitutsiyasi, o'sha davrdagi qonunchiligi. O'shanda yozib qo'ygan. Zararlar bobida 10 ta zararlarga aloqador qoidalarni keltirgan. O'sha 10 ta taxminan 10 ta qoidadan bittasida nima deydi? Ad-dararu yuzal deyiladi. Qarang, zarar ketqaziladi. Ad-dararu yuzal, zarar ketqaziladi. Jamiyatda ribo zararmi? Ha, uni ketqazishga harakat qilinadi. So'ragan odamga buni qilma deyiladi. O'rniga narsa taqdim qilish kerak lekin. Payg'ambar alayhi sallatu vasallam riboni qachon harom qildilar? Makka fathida. Ungacha unga tegi bo'lmagan. Tegishi iloji yo'q. Mas qiluvchi ichimlik qachon harom bo'ldi? Madinada. Ungacha tegilmagan. Aytilgan, targ'ib qilingan bosqichma-bosqich bo'lgan. Xo'p, ad-dararu yuzal ketqaziladi. Imkon bo'lsa ketqaziladi. Xo'p. Bu qoidani yana bitta tagida qoidasi bor. Keyingisi qaysi qoida? Ad-dararu la yuzalu bimithlihi. Zarar o'ziga o'xshagan zarar bilan ketqazilmaydi. Zararni ketqazish shart, lekin zararni ketqazaman desangiz, o'rniga boshqa zarar kelib qolish xavfi bo'lsa, tegilmaydi unga. O'sha zararga rozi bo'lib turibdimi xal? Rozi bo'lib turiladi. Uni ketqazib boshqa zarar boshingizga kelib qoladigan bo'lsa, unga tegilmaydi. Bunga ko'p misollarni keltirishgan, bitta misol sartaroshlik kasbi. Masalan, soqol qiradi, mana shularning kasbi haqida hamma sartaroshlarni bu qilayotgan ishing harom deyilsa, ularni ish bilan ta'minlashlikni iloji yo'q. Nima deyiladi? Ulamolar aytiki, tegmay tur bunga deyiladi. Targ'ib qilib turilaveradi, masalan, mana bu ishni qilma, buni qilma deb turilaver, lekin kasbni tashla desangiz, jamiyatda u zararni o'rniga ishsizlik, oilalarda ya'ni qiyinchilik yuzaga keladi deydi. Bu abror gap emas. Men sizga o'sha Ibn Nujaymni Ashboh Nazoirdagi sharhidan gapiryapman. Ad-dararu la yuzalu bimislihi. Zarar to'g'risida shunga o'xshagan bir qancha qoida bor. Ad-dararu yuzal azzal ad-dararu yuqaddaru biqadriha degan anaqa ham bor. Zarar o'zining miqdorida o'lchanadi. Zararni ko'rib turib butun bosh, masalan, bankda ribo sistemasi bor. Xo'p, zararmi bu? Ha. Bankni yopinglar deyilmaydi. O'sha ribo sistemasiga ehtiyot muomala qil deyiladi, qolgan sistemaga tegilmaydi. Tahliliy masala bu, lekin savol berib turib, qanaqa ishlar ketyapti bu masalada, nima yutuqlarga erishildi? Deyish biroz erish tuyuladi, birodarim. Biz bu jamiyat bo'ladimi, boshqa jamiyat bo'ladimi, harom ekanligini aytib boraveramiz. Jamiyat haromligini bilib, uni qilib yurish ham davom etaveradi. Shuni esdan chiqarmang. Bu yo'q, da'vat, targ'ib, tahdid bilan ketaveradi. Kim qaysi jamoatdan bo'ladi, o'sha jamoatdan davom etaveradi. Xo'p. Xo'p, ma'lumki, islomda har bitta musulmonning yashash tarzi ko'rsatib o'tilgan, belgilab berilgan Rasulullohning sunnatlari Qur'oniga muhkam va mutashobih oyatlari ila. Xo'p, endi savol shuki, har bitta iqtisodiy tizimda yoki foyda olishingizda soliq degan narsa bor, soliq degan tushuncha bor. Ayni vaqtda O'zbekistonda agar siz kompaniya ochadigan bo'lsangiz, yer solig'i to'laysiz,
foyda solig'i to'laysiz, ishchi ishlatganligingiz uchun ijtimoiy soliq to'laysiz, ishchingiz esa bu solig'idan daromad solig'i to'laydi. Bu islomdan bo'lmagan soliq, aynan bu musulmonga solinayotgan soliq. Bu musulmon odam bundan Allohni hukmlari bilan kelmagan-ku bu, ya'ni insonning fahmi bilan kelgan, insonning aqli bilan chiqqan va insonning naqli, ya'ni havoi nafsidan kelib chiqqan teoriya bilan bu soliq joriy bo'lindi. Qasos surasi 50-chi oyatda keladiki, o'z havoi nafsiga ergashgandan adashgan, ya'ni ergashib undan adashgan odamdan adashkarog'i yo'qmi degan mazmunda, ya'ni havoi nafsinga mondab kelgan oyat bor. Bu bilan bu soliqlar joiz bo'ladimi yoki nojoiz bo'ladimi aslan? Xo'p, shar'iy ma'noda soliqlar yo'q. Shariatni dastlabki Qur'on va sunnatni fahmiga ko'ra zakot bor bo'ldi. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu da ham davrlarda ham bu masala ko'tarilmadi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu davrlariga kelganda bu masala ko'tarildi. Nimaga ko'tarildi desa, futuhotlar kengayib ketdi. Islom ummatini chegaralarini himoya qilish uchun payg'ambar alayhissalom davrlarida ehtiyoj tug'ilmagan, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu davrlarida ehtiyoj tug'ilmagan vaziyat Hazrati Umar davrlarida tug'ildi. Va bu vaziyatga ko'ra Hazrati Umar radhiyallohu anhu soliq masalalariga o'xshagan yangi vaz'iy qonunlarni taklif qildilar. Vaz'iy qonun deyiladi. Vaz'iy degani shar'iy qonunda yo'q, keyinchalik odamlar tomonidan o'ylab chiqilgan qonunlar. Bularga rozi bo'ldi. Ulamolarning jumhuri soliq solishlikni tarafdori bo'ldi vaziyatga ko'ra. Va buni Hazrati Umarning mana shu rivoyati bilan oqlashdi. Hazrati Umarning rivoyati qilma. Hazrati Umar davrlarida mujohidlarga yerlar taqsimi, yerlarni bo'lib berish to'xtatib qo'yildi. O'zi shariatga ko'ra nima edi? Man qatala aduwan walahu salibuhu, shunaqa ma'noda asar bor. Kim bir dushmanni o'ldirsa, uni narsasi o'ldirganniki. Ya'ni jangda g'ozi dushmanni o'ldirsa, uni oti, quroli, narsasi unga beriladi. Kim bir yerni fath qilib egallasa, o'sha yer unga o'tadi. Qoida bu, shariatni Qur'on va sunnatdagi qoidasi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu mana shu qoidani to'xtatdilar. Va Shomni bu Himisni fath qilgan Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu ga aytdilarki, "Yo'q, sizlarga bermayman bu yerni", dedilar. "Agar sizlarga yerni bersam, butun hamma yerni olib qo'yaversanglar, egallab olaversanglar, unda chegaralardagi askarlarni ta'minotini kim qiladi? Ha? Ularga pulni kim yetkazib beradi? Mana shu yerlardan olib men ularga ya'ni quvut beraman", dedilar. Shuni keltirib ulamolar zakotdan tashqari mollar ham borligini tasdiqlashdi. Dalillarni qatorlashtirib keltirishim mumkin. Buni al-muomalatul mali al-muosara, moliyaviy muomalalarni zamonaviy tahlili degan fanlar bor. Biz shaxsan Yusuf nimadir degan misrlik bir allomani doktorlik ishini hazrat qo'llarida o'qiganmiz. O'zbekchaga tarjima qilganman, tarjimasi menda bor. Shunda vaz'iy soliqlar, ya'ni zakotdan tashqari soliqlar joizmi degan alohida bob bor. O'sha bobda keltirgan. Birma-bir keltirgan. Va soliqlarning joizligini keltirgan. Ibn Taymiya ham aytganlar, soliqlar joiz ekanligini. Faqat shartlarni qo'ygan. Soliqlarni nimaga yo'naltirish, davlat nimaga yo'naltirayotganligini aytish kerak degan. Ko'rsatib berish kerak. Soliqni olib degan. Soliqni olib o'zini saroyiga, o'zini maishatiga ishlatsa joiz emas degan. Lekin o'sha harbiylarni ya'ni jihozlash, ularni qurol bilan ta'minlash, keksalarga pensiya ajratish, yetim yetimlarga ya'ni pul ajratish kabi ma'qul bo'lgan sababni ko'rsatsa, soliqlar joiz degan. Joiz deganlar ham bor. Shundayki, ya'ni soliqni nima maqsadda olayotgan bo'lsa va o'sha maqsadga bo'yicha ishlatayotgan bo'lsa, soliq to'lash joiz. Lekin voqeligimizda soliqni shu maqsadda olib, lekin u maqsadga ishlatmasa,
soliq turuvchi soliq berishligiga majburan bo'lsa bu zulm bo'lib qolmaydi bunga. Xo'p, Ibn Taymiya rahimahullohni Al-Mazalimul Mushoraka degan kitobi bor. Eshitganmisiz shu kitobni? Yo'q, bu kitobni eshitmagan ekanman. Majmuul Fatava o'shalarni eshitganman. Al-Mazalimul Mushoraka degan kitobi bor. O'sha kitobda ma'nosi ham shu, mushtarak zulmlar degani. Mana shunda mana shu soliqlar haqida bahs qiladi. Mushtarak zulm degani o'zbekchaga eng haligi ko'cha tili bilan tarjima qilganda ko'pga kelgan to'y degani. Ko'pchilikning boshiga kelgan to'y. Misol keltiradi. Bir qishloqdan deydi, amir soliq soldi deydi. Nima qilish kerak deydi. Masalan deylik, qishloqda 100 ta aholi bor. Har bir aholidan 10 so'mdan soliq soldi. 100 ta odamniki 1000 so'm bo'ladi. Shu soliqdan qochsa bo'ladimi, to'lamasa bo'ladimi degan savolga Ibn Taymiya aytadiki, agar deydi shu 100 ta odamdan 10 so'mdan 1000 so'mni shu qishloqdan undirish shart bo'lsa, nima qilib bo'lsa ham undirsa, soliqdan qochib bo'lmaydi deydi. Nimaga? Qochsangiz yoningizdagi do'stingizga zulm qilayotgan bo'lasiz deydi. Nimaga desa, masalan, sizni tanishingiz bor, meni tanishim bor, yoningizdagi qo'shningizni tanishi bor, narigi qo'shning tanishi yo'q. Men 10 so'm bermayman, siz 10 so'm bermaysiz, narigi qo'shningiz 10 so'm bermaydi, 30 so'm ketdi. Aro 1000 so'mdan 30 so'm, 970 so'm qoldi. 970 so'm olib ketmaydi, 30 so'mni kimdandir oladi u. Demak, ana u bera olmagan odamga sen endi 11 so'm berasan deydi. Gazni to'lagan odam ham to'lamagan odamni sababli gaz o'chirib qo'yadi. Nimaga shunaqa bo'ldi desa, palonchi mahallada to'lamayapti. O'sha to'lamaganligi uchun to'laganlar zulm ko'radi. Buni mazolimni mushoraka deydi. Ibn Taymiya bunga harom deydi, joiz emas, to'lash kerak deydi. Kifoyami? Kifoya. Hop. Hop, gaplashib turinglar, mikrofonni o'chirmasangiz savol kelib qolsa to'xtatib, izn so'rab so'ringlar. Hozir savollar kelib qolibdi, to'xtab, pauza bo'lib qoldi. Bunday bo'lmaydi-da. Xo'p, keyingi nomlarni ochsam bo'ladimi, odamni ochsam bo'ladimi? Aha. Savolga oid, savol bor mavzuga oid. Marhamat Abdurahmon. Assalomu alaykum, domla, yaxshimisiz? Va alaykum assalom rahmatulloh. Mavzuga oid deganim hozir endi mavzudan chetladi. Kirgan paytingizdagi mavzuga aloqador edi. Hizbiylar bilan salafiylar o'tiribdi-da o'sha joyda. Endi hizbiy Abu Saloh, hizbiy Mahmud Abdulmo'min bo'lsa, salafiy Abu Saloh. Salafiylar hizbiylarda zalolatdagi toifa, zalolay mubinda ummat zalolatda jamlanmaydi deb ularni qattiq ma'lumotlardi. Bu yerda birlashib o'tirganini siyosiy tomonmi shuni so'ramoqchi edim-da maqsadini. Bir qancha sabablar bo'lishi mumkin. Siyosiy sabab bo'lishi, boshqa narsa ham bo'lishi mumkin. Shu bilan birga Abu Salohni bag'ri kenglik prinsipi ham bo'lishi mumkin. Abu Saloh bag'ri keng, insofli bola deb bilaman men hozirgacha ham. Oldin ham shu gapni gapirganman. Faqat nimadir uni majburiyati bor, nimadir ilinib qolgan joyi borda chiqib keta olmaydi. Oldinga ketib qolgan, orqaga qaytib kela olmaydi. Da'vo qilib qo'ygan, qo'li qonga botib qolgan, inkor qilsa yo'lini qotil degan gap zimmasiga yuklanib qoladi. Juda ko'p narsalarni og'irligi bor. Lekin gaplashganda samimiy, odobi, axloqi bilan gaplashadi. O'sha ma'noda ularga ham bir narsani tushuntirib, bir narsa natijaga erisharmikimiz degan da'vosi ham bo'lishi mumkin. Lekin Hizb-i Tahrirni to'g'ri yo'lda degan jamoat Hizb-i Tahrirdan boshqa jamoat yo'q. Hizb-i Tahrir to'g'ri yo'lda degan bitta jamoat bor, u kim? Hizb-i Tahrir. Bo'ldi. Hizb-i Tahrir adashgan, usuli botil, o'sha ixvonlardan ajrab chiqqan o'zi. Taqidin Nabahoni ixvonlardan ajrab chiqqan, ixvonlar buni urib, haydab, kaltaklab, "Hoy, kallang joydami?" deb yoqasiga yopishgan. O'sha 39-yilda Germaniyada Hizb-i Tahrir da'volarini kim zimmasiga oladi degan ma'noda masonlar majlis uyushtiradi. Majlisga hammani chaqirishadi.
ihvollardan guruhlar boradi, boshqa joydan Taqiddin Nabahoniyga o'xshagan odamlarni hammasini chaqirishib, bu da'vo rost kimmidir da'vosi bo'lib chiqadi-da, buni biz nazorat qilaylik degan ma'noda. Chunki Usmoniy xilofatini ag'dargan o'shalar o'zi. Keyin nima bo'ladi? 53-yilga kelganda o'sha majlisdan ta'sirlanib o'shalarni ya'ni yo'l yurug'i bilan siyosiy malaka o'laroq Taqiddin Nabahoniy e'lon qiladi. Islom nizomi boshqa degan kitoblarni yozib, ularni targ'ib qiladi. Lekin ko'ryapsizki, usul ma'noda, masalan, Ohad hadis bularni gap shunaqa edi. Ohad hadis olinmaydi. Umumiy ma'noda da bu metodologiyani bilmagan odam bu jumlani asl ma'nosini tushunmaydi. Ohad hadis olinmaydi degan jumlani tafsiloti bor. Nima tafsiloti bor desa, ohad hadis aqidani ifoda qila olmaydi. Holanki amalga olinadi. Amal qilinadi, ohad hujjat bo'ladi. Ohad ya'ni sahih bo'lsa inkori kufrga xatar bo'ladi. Bunga o'xshagan tafsiloti bor, lekin aqidani ifoda qilish uchun manba mutawatir bo'lish kerak. Bir odam kelib shu gap haqida menga gapirib qoldi-da. Yo dedi, aqidaga ham olinadi, ohod bilan aqida sobit bo'ladi dedi. Keyin unga savol berdim. Aqidamizda nechta rukun bor? Ba'zilar 6 ta deydi, ba'zilar 7 ta deydi. 7 ta, xo'p, yoki 6 ta, xo'p. Shu 6 ta rukunni birortasi qaysi ohod bilan sobit bo'lgan? Aytib bering. Aqidada, iymonda nima kalimalar bor? Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Ha? Yoki amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val yawmil akhir val qadari khayrihi va sharrihi minalloh ta'ala val ba'ti ba'dal maut. 7 ta mana. Mana shu 7 ta rukunni qaysi biri ohod hadis bilan sobit bo'lgan? Qani? Bu yoqqa aylantirdi, bu yoqqa aylantirdi. Gapni boshqa mavzuga olib qochishga harakat qildi. To'xta dedim, to'xta. Ohod bilan sobit bo'lmagan birortasi. Hammasi mutawatir bilan sobit bo'lgan. Qur'on oyatlari bor, mutawatir hadisi bor. Qur'on oyati bor, mutawatir hadisi bor. Ummatning ijmosi bor mana shu 7 ta narsaga. Ba'zilar 6 ta deydi, 6-inchisi 2 ga bo'linadi o'zi. Oxiratga iymon, o'sha qayta tirilishga iymon bilan bitta. Hizbiylar shuni ohod olinmaydi deb boshladi gapni. Keyin ularga tushuntirishdi. Hey, olinmaydi degani mana bu ma'noda deb tushuntirishdi. Keyin tushungandan keyin anu Abdul Qadim Zallum degani sal o'zgartirdi. Ohodni dedi u, Abdul Qadim Zallumni gapini qarang. Ohodni dedi. Hujjat deymiz, lekin unga ishonmaymiz dedi. Mana shunga o'xshagaroq jumla tuzdi. Undan keyin uni ham o'zgartirishdi, undan keyin uni o'zgartirishdi. Bularni hammasi bilan qadimdan ulamolar bahs qilgan. Men yuqorida aytdim, Albani salafiylarning muhaddisi, qo'shtirnoq ichida biz shunaqa deymiz o'zi. Ular ham shunaqa deydi. Rawahu Tirmiziy, sahahahu Albani deb qo'yishadi. Imom Tirmiziy rivoyat qilgan, Albani sahih degan deb qo'yadi. O'zi bu jumla juda kulgilik. Imom Navaviy aytganlar, Imom Navaviy, eski ulamolardan. Bir hadisni sahih yoki zaif deyish muddati tugadi degan. Sahihni sahih, zaifni zaif degan ulamolar falon ulamolardan keyin to'xtadi. Undan keyin kim falon hadis sahih, piston hadisni zaif deb o'zicha ijtihod qilsa gapi olinmaydi degan. Hatto bu salafiy birodarlarimizni ba'zi rivoyatlariga quloq solsangiz, Rawahu Albani deydi. Hadisdan uzoq odamni gapi bu. Albani rivoyat qilgan bu hadisni deydi. Albani roviy emaski. Imom Buxoriy rivoyat qilgan desak, u boshqa u. Albani rivoyat qilgan. Qanaqa rivoyat qiladi u? Sahahahu Albani, da'afahu Albani deb qo'yadi. Albani zaif sanagan deydi. Imom Navoiy aytadilarki, bundan keyin ba'zi hadislarni sahih deyishlikni balki imkoniyati bordir, unga balki ko'zimiz yumarmiz, lekin falon hadis zaif ekan desa, qadimgi ulamolar sahih degan,
Hasan degan hadisni. Bu hadis zayıf ekan desa, uni gapini olmaymiz degan. Mana shu Albani Hizb-i Tahrir bilan yoqavayron bo'lgan. Ya'ni men mubolag'a qilib aytayapman. Ularni tupiklarga tiqib tashlagan. Sizlar adashgansizlar degan. Sizlar Qur'on va sunnatni o'zingizlarning aqlinglar bilan tushunadigan jamoatsizlar degan. Va tajriba o'laroq Hizb-i Tahrir jamoasining qilgan da'vosida faqat qurbonlik bor, faqat va faqat 13 yilda xalifani quramiz degan edi. Mana u taqidinna bahoni. Keyin 40 yilga surishdi. Hozir nechi yil bo'ldi? 60 70 7 yil bo'ldimi? 78 yil taxminan. Bitta hojatxona ham qurgani yo'q bular. Bitta hojatxona ham qurgani yo'q. Bu xizbilar bilan gaplashganda aytdim-mi? Biror dona madrasa qurmadinglar, shuncha yildan beri. Bitta masjid qurmadinglar, ey. Bitta qori yetishtirmadinglar. Desam nima deydi? Biz islomiy jamiyat emasmiz deydi. Bizning maqsadimiz madrasa qurish emas. Nima maqsadinglar, o? Menga maqsadini aytdi. Biz xilofatni o'rnatishimiz kerak. Qanaqa o'rnatasizlar? Cho'ntakda hemiri yo'q, biznes qilmoqchi. Qanaqa biznes qilasan, cho'ntagingda puling yo'q. Salafiylar ularni adashganligini aniq aytadi. Sodiq Samarqandiy ularni zolalim mubin degan. Fi dolalim mubin degan. Ochiq oydin zalolatda degan. Keyin anu Misrda yurgan bitta bola boracha bor. Uni jo'natishdi. Borib unga tashlashdi u bilan savollarni berdi işte. Shu bolani umrada ko'rib qoldi. Meni ko'rsa qochib ketib qolyapti. Kel gaplashamiz deb ketib qoldi. Bir anaqada Safo Marvada ko'rib qoldim. Bir anu Atlas degan restoran bor, o'sha yerda ko'rib qoldim. Qochadi bizdan. Lekin Sodiq Samarqandiy oldiga bo'ldi shu bola. Bu Mahmud chiqib olib Sodiq Samarqandiyni adashganlikka, u bilan tashlashlikka gapirdi. Yusuf Davron bilan bahs qilaman dedi. Yusuf Davron aytdiki, nima qilay san bilan bahs qilib dedi. Seni tajvidingni to'g'rilab o'tiramanmi yoki ana qayni til o'rgatamanmi senga? Nimani bahs qilaman san bilan dedi. Endi bu Abu Saloh bu bilan nima reja qilishyapti? Biz aloqamiz yo'q. Endi Mahmudga ergashib yurgan bechoralardan bir ikkitasini o'sha yerga jo'nat desa kerak-da endi. Ularni o'rtasidagi masalani o'zlari biladi. Lekin ularga ishonayotgan, o'shalarni gapiga quloq solib, ularni ya'ni dalilni surishtirib, tekshira olmasdan turib, gaplarga quloq solib yurgan yoshlarimizni ogohlantirib qo'yay. Qiyomatda yoqamga osilmasliginglar uchun hujjatni qoyim qo'yib qo'ya birodarlar. Ahli bid'atlarning kalomini eshitish joiz emas. Joiz emas, ta'sirlanasiz. O'sha muhasibiy degan odam bo'lgan. Shunga shu mutazilalarga, boshqa odamlarga raddiya yozayotganlarga shu odam aytgan raddiya yozmanglar degan. Nimaga desa, chunki degan raddiya yozayotganingizda degan ahli bid'atni jumlasini keltirasizmi degan. Ha, ahli bid'atni jumlasini keltirasiz, bular shunaqa deydi deb. Ana shu jumlasini keltirish ham joiz emas degan. Endi bular biroz mubolag'a qilgan. Buni illatini keyin aytishgan. Masalan, mana hozir Abu Hurayraning nomlarini qo'yib olib gaplashayotgan bola, shu bolalar ahli bid'atlarni gapini eshitib, ulardan ta'sirlanib qolgan. Raddiyani tushunmaydi, ularni gapini tushunib olgan. Shubhani qalbiga o'rnatib oladi, uni raddiyasini tushunmaydi. Nimaga ilm yo'q. Natijada ularni qo'lida qo'g'irchoqqa aylanib qoladi. Hozir Abu Saloh yoki Mahmud bularga tur o'rningdan yur desa yuradi. O'tir desa o'tiradi. Ot desa otadi, qoch desa qochadi. Aynan bu bola shunaqa demoqchi emas, men borib shunaqa bo'lib qoladi. Nimaga? Shubhani qalbiga o'rnatib olgan, raddiyani tushunmaydi. Ularga rad qiladigan odamni jumlasini tushunmaydi. Mana bitta shunaqa adashib ketganlardan bittasi misol hozirgi kunda Bobomurod Abdulla.
siyosiy qarashlar bilan yurdi, siyosatni ichiga dinni aralashtirdi, sharmandasi chiqdi. Buxoriyga sakrayapti. O'zini siyosiy maqsadi yo'lida Qur'on oyatlarini ma'nosini o'zgartiryapti. Mana unga shunaqa ma'no aytmasdan, mana qanaqa ma'no aytsa-chi deydi. Nima deydi? Abu Hanifa deydi, hadislarni inkor qilgan, faqat Qur'on bilan hukm qilgan deydi. Abu Hanifa nimaga musnad yozgan unda? Unda Abu Hanifa nimaga hadis rivoyat qilgan? Yo, ular o'sha shubhalarni, unga Kamol yo'ldosh aytgan shubha, anu Yashar nuri o'stirib degan chirib o'lgan odam bor. Shu odamni gaplari, shubhalar qalbiga o'rnatib olgan, bunga qarshi gapirilgan ilmiy asoslarni tushunmaydi. Qabul ham qilmaydi, ketdi shu bilan. Oy birodarim, Abu Hurayraning nomlarini qo'yib olgan birodarim, ko'zingizni oching. Shubhalar qalbingizda qaynab yuribdi, ilmiy raddiyalarni singdirmaydi u qalb. U shubhalardan qutulish uchun samimiy bo'lishingiz kerak. Qattiq tavba qilishingiz kerak, yig'lashingiz kerak. Allohga iltijo qilishingiz kerak. Robbim, meni qalbim nima bo'lib qoldi? Meni qalbimni isloq qil deyishingiz kerak. Bo'lmasa ketdingiz. Alloh asrasin. Domla, savol bersam bo'ladimi? Xo'p. Savol shuki, Ibn Taymiya xususida birinchi naql keltirdingiz boya. Ibn Taymiyani agarda YouTube'dan Ibn Taymiya kim degan savolni beradigan bo'lsak, Ishoqxon domlaning ma'ruzalari chiqadi yoki bir boshqa o'zimizda yurtimizda istiqomat qotgan, faoliyat boradigan imomlarni Ibn Taymiyaga bo'lgan manfiy gaplari chiqadi-ni. Aynan bu manfiy gaplarni yoki sovuq gaplarni asosi nimada? Agar sovuq asosga ega bo'lsa, nima uchun bizga Ibn Taymiyadan naql keltirdingiz? Xo'p, Ibn Taymiya rahimahulloh haqlarida adashmasam, eng ko'p gapni men gapirganman o'zi. Mubolag'ali gap bo'lsin, mayli. Ha, 17 minutlik videosi degan qilganlari qisqa ekan. Sog'jon domla ham gapirganlar, boshqalar ham gapirgan. Ibn Taymiya rahimahulloh ko'p qirrali shaxs bo'lgan. U kishini shiyalarga qarshi yozgan kitoblari bor, ha? Minhaj an-Nabaviyya degan. Minhaj as-Sunna degan. Minhaj as-Sunna degan asarlari bor, shiyalarga qarshi yozilgan. Butun ulamolar buni taqdir bilan eslaydi. Ya'ni Ibn Taymiya rahimahullohning ruhiga rahmat o'qiydi shu kitob uchun. Nasroniylarga, yahudiylikka va shiyalikni qayerdan kelib chiqqanligiga dalillarni keltiradi. Aqliy, naqliy, hikmat dalillarini keltiradi. Hamma rahmat aytadi. Ibn Taymiya rahimahullohning taqvosiga barcha tan bergan. Uyi yo'q, joyi yo'q, bola-chaqa yo'q, xotin yo'q. Faqat din, ummat g'ami bilan dunyoni kechirgan. Yo qamalgan, yo chiqib masjidga borgan, yo xalqqa chiqib, yo jihod qilgan, yo kitob yozgan. Shogird yetishtirgan. Umri davomida yetishtirgan shogirdlari tog'ni singari ummatga xizmat qilgan. Imom Zahabiy Ibn Taymiyaning shogirdi. Ibn Kasir Ibn Taymiyaning shogirdi. 6 ta ayoldan muhaddis yetishtirgan. Yo'l akay, shu odam dinni hamidagi odamda shu. Ba'zilar Mizzini, muhaddis Mizzini ham Ibn Taymiyaning shogirdi deydi. Bir alloma bor, kim edi u? Kim edi? Mashhur allomada. Shu Ibn Taymiya bilan ko'rishib qolganda, keyin Ibn Taymiya zamonasida nomi o'zidan oldin yurgan odamda, hamma eshitgan uni. Keyin o'zini shogirdlarini oldiga qaytib kelganda, shogirdlari so'ragan ekan, qanaqa odam ekan, Ibn Taymiya bilan ko'rishdingizmi? Ha, ko'rishdim. Qanaqa odam ekan deganda, hadislar shundoq ko'z o'ngida turar ekan degan. Ko'z o'ngida turar ekan. Shundoq olib tashar ekan der. Shu havodan olib hadislarni aytar ekan. Ya'ni shunaqa zihni kuchli odam ekan. Bahslashmadingizmi deyishgan. Deganda yo degan. Nimaga desa, u gapirishni yaxshi ko'rar ekan. Men jim turishni yaxshi ko'raman degan. Ibn Taymiya haqida sano gaplar tiqilayotibdi. Endi muammo qatta bo'lgan desa, muammo aqidaga aloqador masalalarda
İbn Teymiye rahimahulloh bazı bid'at gaplarını qo'llab-quvvatlab olgan. Aqida masalasida. U kishini olim ekanligida ya'ni ittifoq bor. Lekin o'sha Usmon Dorimiy muhaddislardan bo'lgan Usmon Dorimiyni jahmiyalarga aytgan raddiyasini ya'ni qo'llab-quvvatlashlikda u kishining ba'zi gaplarini ya'ni rivojlantirib olgan. Kalom ilmini tanqid qilib, o'zi kalomga kirib ketib qolgan. Ibn Taymiya rahimahulloh undan ta'sirlangan. Istavo masalasida, fissamo masalasida, Allohga makon isbot qilish masalasida kalom ilmiga kirib, kalomiy tushunchalar bilan Allohning qo'lini isbot qilish, a'zo isbot qilish masalasida Usmon Dorimiyning bir gapi bor. Aytadiki, minorani pastida turgan odam Allohga minorani uchida turgan odamdan ko'ra uzoqroq bo'ladi degan. Ya'ni minorani tepasida turgan odam Allohga yaqinroq bo'ladi degan. Makon isbot qilish ma'nosida. Mana shu gaplarni qo'llab-quvvatlab shu joyda toyilish bo'lgan. Qaysi ulamo toyilmaganki, mana shu toyilganligini misol qilib, butun boshli islomga qilgan xizmatini nolga tushirib bo'lmaydi. Bu meni ya'ni hurmat qilgan ulamolarimni gapi bu. Tanqid qilganlar, masalan, Said Hudani o'qisangiz, Ibn Taymiyani qattiq tanqid qiladi. Nimaga? Sohasi aqida bo'lganligi uchun. Aqida masalasida ancha toyilishlarni keltiradi. U toyilish, mana aytayapman, men gapim odobsizlik balki Ibn Taymiyadek zotga. Nimaga sizga Ibn Taymiyadan keltirdim? Chunki bu masalalarda hatto Ibn Taymiya ham bu gapni gapirgan. Aqida emas bu. Fiqhiy masala. Fiqhiy masalalariga Ibn Taymiyaga ko'proq salafiy do'stlarimiz murojaat qiladi. Bugungi kunda o'sha Muhammad ibn Abdul Vahhab asos solgan salafiylik yo'nalishini imomi hisoblanadi. O'shaning uchun bundan dalil keltirdim. Ko'proq shu masalalarda savol bergan salafiy birodarlarimizga javob bo'lsin deb. Boshqa Imom Shofiydan ham keltirdim. Hatto Hazrat Umarni dalillarini keltirdim. Va orada bu kishini ham keltirdim. Sabab shu. Tanqid qilinadigan o'rni aqida masalasida. Ya'ni aqidani uchga bo'lish, Allohni uluhiyatida, rububiyatda, asmo sifatda, alohida tavhid degan gaplar, bular hammasi bid'at gaplar. Mana shu gaplarni qo'llab-quvvatlagan ulamolar o'sha davrda shu gaplarga tanqid nazari bilan qarashgan va shu gaplari uchun u kishini hatto jazolashgan. Ibn Taymiyani qamagan odamlar ani ko'chadagi militsiyalar bo'lmagan. O'sha zamonning ulamolari bo'lgan. Ibn Taymiyani o'tkazib qo'yishib qozixonada bahs qilishib, nimaga bu gapni gapiryapsiz? Desa da'vat qilishni boshlagan. Yo'q, bizni da'vat qilmang. Biz siz bilan bu masalada tahqiq uchun o'tirdik. Nimaga gapiryapsiz? Bo'yniga qo'yishgan. Ba'zi majlislarda Imom Ash'ariyning kitobini, ibonani boshiga qo'yib "Men Ash'ariyman" deb chiqib ketgan Ibn Hajar keltiradi buni. "Men Ash'ariyman" deb Ash'ariyligini tan olib chiqib ketgan. Lekin deydi, o'sha qozixonadan chiqib ketguncha bu gapni gapirgan, chiqib ketib yana o'zini gapida davom etgan. Ibn Taymiya rahimahullohni mu'tazilalarga raddiya sifatida yozgan yarim chiziq asari yo'q. Lekin aqida borasida ash'ariylarga faqat raddiya yozgan. Hattoki Imom Abu Hamid al-G'azoliyga ham raddiya berganda ulamolar yoqasiga yopishgan, qamashgan. O'shaning uchun qamalgan ko'p. Qamoqda o'turishligining sabablaridan bittasi shu. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni qabrlariga ziyorat qilishga borish mumkin emas degan gapni shu kishi gapirgan. Shu sababli ham qamalgan. Taloqda shart bo'lmaydi degan gapni gapirgan, shu sababli qamalgan, mana shu qamalganda vafot etgan. Sababi tushunarlimi? Tushunarli. Qarang, Ibn Taymiya o'zining Majmu'ul Fatawa kitobida yozadilarki, u Qur'on va Sunnat barcha musulmonlarga amal qilish shart bo'lgan shariat bo'lib, hukmdorlar uni qo'llab-quvvatlashlari va uni uchun kurashishlari shartdir degan matn keltirilyapti tarjima ekan. Majmu'ul Fatawa 35-jild 376 sahifa. Bu bilan ya'ni barcha musulmonlar Qur'on va Sunnatdan yer yuzida hokim bo'lishligiga jiddiy jahd qilishlari degan fikr kelib chiqadi, to'g'rimi? Aha.
xususan boshqaruvda ham, aynan O'zbekiston yoki O'rta Osiyo yoki boshqa butun yer yuzida boshqaruv hukmlarida. Ya'ni siyosatda demokratiyani o'rniga qilishimiz kerak demoqchimisiz? Deylik shunday ha. Qani o'sha qilaylikchi qani qatga boraylik? O'zgartirish masalalarida baribir, chunki davlat ham o'zimizning yer osti va yer usti boyliklar ham o'zimizniki, hokimlar ham o'zimizning qarindoshlardan, qavmlardan bo'lsa ustimizda bu qatga boraylik. Yo, borishlik emas, o'ka, men ketib ketib emasman. Mana shuni unda o'zgartirsa, hokim qilsa, mana 20 yildan naqlab kelyapsiz, uning hurmati bor ekan siz uchun, biz uchun shu gaplarni MTMI ham etgan ekan va boshqa sarflar ham etgan ekan, shuni unda olib chiqib qo'yish. Manimcha. Manimcha nima u? Manimcha aytingchi nima? Oson deb o'ylayapsiz-da, unaqa emas do'stim. Oson, oson emas bu ish. Quvaytda, Quvaytda. Qur'on va sunnatdan, Qur'on va sunnatdan kelib chiqib, qonun yozish bilan hali ham mashg'ul bo'lyapti, hali ham tugatishayotgani yo'q. Siz Majallatul Ahkamul Adliyaning ko'zi tushganmi shu kitobga? Arabcha matningiz bormi o'zi? Yo'q. U yerga yetib bormadim hali lekin. Arabcha matningiz bormi o'zi? Jazormas ta'limim davom etyapti. Nima o'qidingiz? Nahvdan nima o'qidingiz? Sarfdan nima o'qidingiz? Jahonat Tolib. Nima? Nahvni nima Jahonat Tolibdan o'qidingiz aslincha? Yo'q, Jahonat Tolib degan kitob yo'q. Janohat Tolib degan kitob bor. Manimcha sen noto'g'ri eshitdingiz, ovozimni ham sada, masalan anaqa yo'qdi. Alloh shifo bersin. Do'stim, bunaqa Janohat Tolib o'qiyotgan odam siyosatni o'rniga Qur'onni olib kelaylik degan da'voni aytaveradi, oson u. Haligi Napoleonga bittasi aytgan ekan. Stolni ustiga o'tirib olib, Misrga mana bu yo'ldan borganimizda edi, manaqasiga chizib, bunda borganimizda edi osonroq bo'ladi, bo'lardi deganda Napoleon qarab aytgan ekan. Stolni ustida chizib ko'rsatish oson. Maydonda u sen aytgan singari bo'lmaydi degan ekan. Unaqa emas do'stim. Jaholat Tolibni o'qiyotgan odam u unaqa gapni gapirishi mumkin emas. Qur'on va sunnatni O'zbekistonda ya'ni himoya qilinyapti. O'zbekistonda Qur'on va sunnat himoya qilinmayapti degan gap tuhmat. O'zbekistonda musulmonlarning e'tiqodini Qur'on va sunnat bilan hayot kechirishligini ta'minlanyapti, qonunan himoya qilinyapti. Bizni musulmonlar iymon bilan shu O'zbekistonda yashashlik huquqini qo'lga kiritgan. Nahotki shuni tushuntirishlikni eplolmayapmizmi yo sizlar tushunishni xohlamayapsizlarmi? Endi o'g'rini qo'lini kesmayapsizlar-ku. Zinokorni darra yoki toshbaron qilmayapsizlar-ku desa, hukm masalasini tushunmagan odamni savoli bu. Hukmlar ikki xil bo'ladi. Bir odam menga savol beryapti-da, sizlar O'zbekistonda islom hukmlari bilan yashamayapsizlar deyapti. Nimaga desa, o'g'rini qo'lini kesmayapsizlar, zinokorni darra yoki toshbaron qilmayapsizlar. Islom o'g'rini qo'lini kesis, zinokorni toshbaron qilishdan iboratmi? Islom hukmlari roza tutyapsanmi deyapman. Ha, bu ham islom hukmi. Faqat rozadan iborat emas deyapti. Xo'p, namoz o'qiyapsanmi? Ha, bu ham islom hukmi. Faqat namozdan iborat emas. Xo'p, hajga borish imkoniyati bormi? Ha. Bu ham islom hukmi. Faqat bundan iborat emas. Nimadan iborat islom? Rasululloh nima dedilar? Ha? Akhbirni anil islam. Islomdan xabar bering dedi Jabroil alayhi salom. Payg'ambar alayhi salom al-islam Tashhadu an la ilaha illalloh va tashhadu anna anni rasululloh va tuqimus solah va tu'tuz zaka va tasum ramadon va tahujjul bayt in istata'a ilayhi sabila dedilar. Islom dedilar shuni. O'zbekistonda mana shu himoya qilinyapti. Masjidlar shuni uchun himoya qilinyapti. Masjidlarda juma kunlari avtomatni ushlab olib odamlar, ya'ni O'zbekistonni himoyachilari musulmonlarni himoya qilib o'tiribdi. Gayilar moshalarni to'g'rilab qo'yinglar deb o'tiribdi. Hayit kuni 5 kun bayram qilinyapti. Islom himoya qilinyapti.
İslam degende, İslam degende, şu ahırı geçe tırnağını aslan kırkıdırıp varıp ahırı kafir kılıçki hareket kılıyetken adamlar, İslam'a amel kıma geldiğini tapu alıp, bana İslam'a amel bu mu yaptı diyetken adamlar. Buna kamaz dostum, İslam'a amel kılını yaptı. Biz hareket kılıyetmiz, maksimum hareket kılıyetmiz. O oğrunu kolunu kesiş, o mahkemeler, halifeler davrada imkanı bu meykagende kılınmıyor. Hazreti Umar oğrunu kolunu kesmiyor. Sebebini kilitirken, bana bana sebep bilen diye. Uşa sebepler, bugün hem uşa sebepler. Hazreti Ali radıyallahu anhu kasas alalmaya koyan. Harun ar-Raşid ne bilesin? Tanı ismi Harun ar-Raşid kim? Bu şey özümüzden ekeller. Dostlar, Harun ar-Raşid. Abbasi halifelerden bugün. Bağdat'ta ilmi akademiye kurgan. İlmi akademiyenin namını Baytul Hikme deyip koygan. Bağdat'ını kurin. Uşa Baytul Hikme, Bağdat deyip kıdırın da resmini kurin de anakadan. Google'dan. Uşa davırda ilmi merkez. O ortaya masjid. Yumalak atrafta uşa masjidini birinci Katar'da ulamalar, ikinci Katar'da yana ulamalar, ulamalar, umaralar, hakimler. Maşnaka kılıp, yumalak kılıp kurgan Bağdat'ını. Bağdat dünyanın bahçesine eğlendirilgen. Bütün dünyadan ulamalar akıp gegen Bağdat'ki. İslam çegereleri kengeyip kitkeldiği için Kur'an ve sünnetten açık aydın delil tapalmagani için Kur'an ve sünnet taqiqlamagan usul bilen kanun işlep çıkarışken. Abdullah ibn Muqaffa degan adam bo'lgan İrani 34 yaşında katıl kılıyor adam. Mana şu adam Arastu'nu o şey gasudar degan mesela yönelişte yani devlet başkarovu yönelişte kitabını tercüme kılıyor. Davlat boshqaruvi uchun kitob tarjima qilib bergan, kitobda Qur'ondan hech narsa yo'q, sunnatdan hech narsa yo'q. Ulamolar qabul qilgan hammasi buni. Nimaga? Shariatda taqiqlanmagan narsa joiz degani. Что не запрещается, то разрешается degan qoida bor. Ruslar buni bunaqa ruscha uslubda qiladi, buni shariatdan olgan. Nimaiki taqiqlanmagan bo'lsa, u ruxsat. Rasulullohning hadislari bor. Alloh taolo sizlarga nimaniki harom degan bo'lsa aytdi. Indamagani esdan chiqqani uchun emas. Allohning rahmati u sizlarga joiz degan u. Ha bu qoida umumiy qoida bu. Demokratik tuzumga nima uchun biz shariat taqiqlamagan miqdorda amal qilishimiz mumkin? Mana shu qoida bilan. Ular nimaga bunaqa tuhmat qilyapti bular? Mana demokratiyani İslam'dan üstün koyuyaptı diyaptı. Tuhmat, yolg'on dostlar. Demokratik tüzümünü tepesinde turgan adamlar hem İslam'ını üstün koyuyaptı. Devletini rahbere bıp durup bari umraklı yaptı. Roza tutuyaptı, namaz okuyaptı. Devletin rahbere Kur'an'ını üstün koyuyaptı diyene bu. Kur'an'ını himoya qilyapti. Devlet bütün başlı armiyası bilen, bütün başlı içki işleri bilen, bütün başlı tizimi bilen Kur'an'ını himoya qilyapti. Qilyaptimi? Qilyapti. Nima qilish kerak? Hizb-i Tahrir aytayotgan gapni gapirib bermagunimizcha biz haq deyilmaymiz bularni nazarda. Jaholat talibni tugatganlarda kelarlar bu kishi. Biz ahli ilm deya turdik. Jaholat talib degan kitob o'qiyib o'rganganlar. Undan keyin anaqa bor. Muallimi soniyning sharhi bor. Uni ham bir o'qisalar, keyin ustozi avvali tafsiri bor. Şu üçte kitap okusalar, kesalar, kim gaplaşamız? Sağ olsunlar. Başka? Ama bugün de ustaz til talip hakikat aytiladi yu. Cehalet talip cehalet talip nasıl? Ha şunu kabul de. Cehalet hakkında soru aldı gene ken. Şunu açtı. Ticaret hakkında savol. Savolingiz bo'lsa bering. Açtım. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Hayırlı akşam.
Ustoz, mende de savol bor ki, endi men bu savol berish uchun ancha tayyorgarlik ko'rdim u. Baribir oson bo'lmadi. Lazning men firmada ishlaganman, dealerlik qilganman. Qo'limda agentlar ishlashgan, o'zim ham agent bo'lib ishlaganman. Oziq-ovqat firmalarda bu agent degan narsa endi o'zingiz xabaringiz bor, do'kondan-do'kon yurib, zakaz olib, yig'ib, boshqa qilib firmaga savdoni oshiradi. O'sha agenti nozuy nuqta bo'lib qolganda bu firmalarga o'shasiz ish bitmaydigan bo'lib qolgan. Endi mana ko'rdik, mana uzun programma o'zini oqladi. Shunga o'xshagan programma bo'lsa-yu, do'konchi ham o'sha ishlab turgan firmasini o'ziga o'sha ilovadan turib zakaz berib yuborsa. Shu oson bo'ladi-yu, lekin bitta o'ylantiray turgan joyi bu tanishimdan so'rasam, aytdiki, anaqa bo'ladi. O'zingniki bo'lmagan narsani sotish u mumkin emas dedi. Shunga nima deysiz? Halolmi bo'ladimi yo harommi bu? Xo'p, ya'ni uzum predlajeniyasi orqali siz olib sotib olasizmi? Qanaqa ko'rinishi? Yo'q, men bitta ilova o'ylab chiqdim. Xo'p. Bu ilovada o'sha do'konchi o'zini o'zi ro'yxatdan o'tkazaladi. O'zini ishlab turgan firmasi bo'ladi-yu, misol kalbasa bo'ladimi? Yoki ketchup, mayonezmi? O'shani zakazini mana ilovamdan turib o'sha firmaga zakaz beriladi. Sales doktor bor-ku? Ha. O'sha programmaga to'g'ridan-to'g'ri tushiradi firmani o'ziga. Bitta men faqat narsani rasmini ko'rsatib turib zakaz olib berishga yordam beraman xolos. Pul yig'ishiga ham, yetkazib berishiga ham aralashmayman. Siz go'yoki bitta dallollik qilyapsiz, to'g'rimi? Ha. A bo'laveradi. Dallol simsor deydi, dallol bo'lib o'rtada o'sha qanchadir foiz pul olib, sotuvchi bilan oluvchining o'rtasida molni ko'rsatib qo'yishlik bor. Simsar deydi, bu joiz bu. Endi rahmat, bunisi o'zim ichimdagi gap bo'ldi. Keyin yana bitta tarafi, bu firmalarda eng kami 5 tadan agent ishlaydi, eng kamida. Bo'lmasa 30 tagacha ketadi. O'sha odamlar ishsiz qolishi mumkin. Bu programma xudo xolasa yurib ketsa, o'sha odamlar ishsiz qolishi mumkin. Bunisiga nima deysiz? Yo'q, u lekin u odamlar ishsiz qolishi mumkin, lekin siz sotuvchi bilan oluvchini anaqasini yengillatyapsiz-da. Siz ularni ishdan haydab yubormayapsiz. Siz bugungi kundagi IT texnologiyani amalga tatbiq qilyapsiz. Ishsiz qolgan odamlar ham o'qisin degani bu. O'qisin, o'rgansin, ular ham yo'nalishini qilsin. U qilaverasiz uni, sizga aloqasi yo'q uni. Ey rahmat, domla. Salomat bo'ling. Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Sizlar bo'lmasa davom ettiramizmi yo? Salaflar takfir beradi deb. Nima deganlar? Qisqagina savol bor edi domla. Sabr qilib turing, sabr qilib turing. Navbat kutgan odamlar ko'pda endi birodar. Husniddin savol beraman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Chaqirganingizga salomatsiz. Rahmat. Men haligilarni haligi saytda men gapirib turib, hali ozgina nimasi bor, mutolaasi bor deb o'yladim. Ancha nimadan, haligina qaygan bu bola? Ilmdan nariroq bola ekan. Men endi tushundim hozir, noto'g'ri ish qilmayman. Yo, aksar odamlar bular. Bular bechoralarda shular, aksari shunaqa, aksari emas, 100% shunaqa. Sal ilmi bo'lsa,
sal insofi bo'lsa bid'at ahli bo'la olmaydi. Ali qorining bir gaplari bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallam firqatun najiya haqidagi hadislarni keltirib 72 ta 73 ta firqa haqida gapirganlarida Ali al-Qori ularni nomma-nom sanagan. 14 ta asos degan va 14 tadan keyin kelib chiqadigan falonchi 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 deb 73 taga olib borgan. Keyin shularni ichida najot topuvchi jamoat qaysi deganda bir qancha versiyalarni keltirib, shularning ichida bitta versiyani keltirgan. Qaysi versiya desa, mana shu versiya menga yoqadi. Shu jamoatlarning ichidagi hamma 73 ta jamoatning ichidagi samimiy odamlar najot topadiganlar degan. Samimiyati bo'lish kerak. Qaysi jamoada bo'lishingizdan qat'i nazar, ro'baroyingizga ilmiy haqiqat keldimi, samimiy qabul qilishingiz kerak. Siz bu tahrir bo'lib, mana Mahmudga o'xshab shu qotib kampir bo'lib, o'sha kampir bo'lsa ham labiga pamada qo'yib o'tiravermaslik kerak. Yo'q, bu kampirligini tan olish kerak bo'ldi. Samimiy bo'lsa qutuladi. Bular samimiy emas bir odamlar. Jaholi Tolibni o'qib yurdi ekan. Ya'ni Tolibni jaholati degani. U rahmatulloh allomi ham g'urida tik turdi hozir. Kitobi nomi Janohut Tolib, Tolibning qanoti degani. Shuni o'qib yurdi ekan. Bu odamlar qana yana nima deydi? Qur'on va sunnatni deydi. Shundoq davlat ustiga olib kelsak bo'lmaydimi deydi. Davlat ustida turibdi o'zi Qur'on sunnat. Uni tushunadigan saviya yo'q. Nimaga Jaholi Tolib? Ahvol shu. Nimaga men kuyunib gapiraman bu gaplarni? Do'stlar, ilm o'qishimiz kerak. Yoki ilm o'qiganga quloq solishimiz kerak. Yoki ilm o'qiganlar tarafida bo'lishimiz kerak. Yoki shularni yaxshi ko'rishimiz kerak. Wala takun khamisan fatahluk. 5-inchisi bo'lma halok bo'lasan deganlar. Halok bo'ladi bular. Agar tavba qilmasa. Abu Saloh, Abu Saloh men bilan ro'baro kelsin. Xuddi shunaqa makkillaydi. Nimaga? Biz bilamiz ularni qayerda qanday og'ib ketayotganligini. Qayerda oyatga noto'g'ri ma'no aytayotganligini. Masalan aytibdi, ana bittasi. Yusuf surasida 97-chi oyat nima bo'ladi deyapdi. 97mi, 104mi? Oyat bor-u. Wa ma aktsaruhum وَمَا آمَنَ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ يعني إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ آيَةِ بَرْ ularni aksarlari iymon keltirgan bo'lolmaydilar magar ham iymon keltirsalar mushrik hollarida iymon keltirgan bo'ladilar deyapti. Shu oyatni o'qib mana o'qidim hozir. Eshitgan odam hech narsadan xabari yo'q, shunday o'zbek tilini tushungan odam nima deydi? Ha, mushrik holda iymon keltirgan bo'lar ekan. Demak, O'zbekistondagi men musulmonman deb yurgan odamlarning aksariyati mushrik holda mu'minman deb yurgan ekanda deyish mumkin. Qur'onni zohiriga qarasangiz, xohlagan ma'no chiqarish mumkin birodarlar. Lekin bu oyat tafsirini o'qi degan odam yo'q. Shu oyatni aytib nima deyapti? Ashi Shavkat Miromonovich men mu'minman deydi-yu, ha, asli mushrik deyapti-da. Sen nimaga men musulmonman degan odamni ishlatyapsan bu oyatni? Ha, mana oyat ma'no shunaqa-ku deyapti. Och Tabariyni, och. O'qi Tabariyda bu oyat nima haqidaligini, nima degan tafsirini menga aytib ber. Men seni tafsiringa, seni o'zingni aytgan ma'noyinga ishonishga majbur emasman. Men Kamol yo'ldosh aytayotgan ma'noga ishonishga majbur emasman. Abu Saloh aytayotgan ma'noga majbur emasman. Men bularni rob qilib olmaganman. Meni salafim bor, salaf ummat bor. Tabariy bu oyatni mushriklar haqida degan. Mushriklarga iymon keltir desa, mushrik holda qolishlikni xohlaydi ular. Oyatning ma'nosi umuman boshqa. Bular buni musulmonlarga tatbiq qilyapti. Ibn Umar aytadilar, Ibn Umar Abdulloh ibn Umar o'ta taqvodor bo'lganlar, siyosatga aralashmaganlar. Hamma dunyoni so'raganda oxiratni so'ragan zot. Shu kishi aytadilarki, uylanganlarida 20 kun kirmagan ekanlar xotinning oldiga.
Hazreti Umar aytgan ekanlar, kel xotinni oldiga. Nimaga kirmading deganda shu ibodatdan to'sadi deb kirmagan ekanlar. Shunaqa taqvodor odam bo'lgan Hazreti Abdulloh ibn Umar. Shu kishi havorijlar haqida aytadilarki, havorijlarning sifatlari ko'pda, bitta sifati kofirlar haqida nozil bo'lgan oyatlarni musulmonlarga tatbiq qilishadi. Yusuf surasidagi bu oyat mushriklar haqida. Oching tafsirni o'qing, shundoq Tabariyni ochib o'qing, shundoq. Xohlasanglar yo o'qib beray, ha, ilm bo'lib qoladi, nima deysizlar? Kecha ishlatdi-da shunani u ilmiy asosgami? Illa. Yusuf 106 nomli. Tafsir uchun o'qib beraman sizlarga hozir. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa, ya'ni wa hum mushrikun. Qarang, Tabariydan o'qib beray sizga bu oyat kim haqida ekanligini ko'rasiz. Imom Tabariy. Al-qawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala wa ma yu'minu aktharuhum, ya'ni billahi illa wa hum mushrikun. Alloh taoloning so'zining tafsirida mana shu ularning aksarlari, ular kimlar? Ularning aksarlari iymon keltirmaydilar Allohga, illo mushrik hollarida iymon keltiradilar. Ya'ni Allohni bor deyishadi, mushrik holda. Shirigi ham bor deyishadi. Qola Abu Ja'far. Abu Ja'far bu Imom Tabariy. Tabariy aytadilarki, yaqulu ta'ala zikruhu. Zikri oliy bo'lgan zot Alloh taolo aytadiki, وَمَا يُقِرُّ أَكْثَرُ هَؤُلَاءِ الَّذِينَ وَصَفَ عَزَّ وَجَلَّ صِفَتَهُمْ بِقَوْلِهِ وَكَأَيِّن مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يعني يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ يعني وَمَا يُقِرُّ أَكْثَرُ هَؤُلَاءِ أنا أولارنين أكثر لارق إقرار بميدلار ular kimlari allazina wasafa azza wa jalla sifatahum biqawlihi Alloh subhanahu va taoloning sifatini ushbu so'z bilan sifatlashardi nima deyshardi va kayy min ayatin fis samawati wal ard yer va osmonlarda qancha oyatlar bor yamurruna alayha u oyatlarni oldidan o'tib ketishaveradi qanday o'tib ketishadi va hum anha mu'ridun oyatlardan yuz o'girib o'tib ketishadi Billahi annahu khaliquhu va raziquhu khaliqu kulli shay. Alloh taolo o'sha oyatlarni yaratuvchisi edi, ularni roziqi edi, ularni har narsasini xoliqi edi. Illa wa hum mushrikun fi ibadatihimul awthan wal asnam. Ular Allohga iymon keltirishadi, Alloh bor deyshadi. Lekin vasanlarga, butlarga, sanamlarga ibodat qilishadi. Wa ittihadun min dunihi arbaba Allohdan boshqani o'zlariga rob qilib olishadi. Ularga yozib bergan mavzu hadisni hadis deb olishadi. Wa za'ama wa za'muhum anna lahu walada. Kim haqida ekan? Allohni bolasi bor deb gumon qilishadi. Ta'ala Allohu amma yaqulun. Ular aytayotgan gaplardan Alloh oliy zotdir. Wa bi nahwi allazi qulna fi zalika qala ahli at-ta'wil. Va shunga o'xshagan biz aytgan narsalarga o'xshagan gapni tafsir ahllaridan aytgan. Zakara man qala zalika. Buni gapirganlardan haddasana ibn Waqi qala haddasana Imron ibn Uyayna an Ata ibn Sa'ib an Sa'id ibn Jubayr an ibn Abbas. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi al-aya. Bizga Imron Waqi ibn Waqi hadis aytib berdi. Aytadiki, Imron ibn Uyayna bizga hadis aytib berdi. U Ato ibn Soibdan, u Sa'id ibn Jubayrdan, u Ibn Abbasdan. Va ularning aksarlari Allohga iymon keltirmaydilar. Oyat qola min imanihim iymonlaridan. Idza qila lahum ularga agar aytilsa-ki, man xalaqas sama osmonni kim yaratgan? وَمَنْ خَلَقَ الْأَرْضِ Yerni kim yaratgan? وَمَنْ خَلَقَ الْجِبَلِ Tog'larni kim yaratgan? قَالُوا Allah. Allah yaratgan deyishadi. وَهُمْ مُشْرِكُونَ وَحَالَنْكُ ular مُشْرِكِلَرْ Kim haqida ekan?
Başka ayetler diyen var ki, yer Osmanlı kim yarattı deseyiz Allah deyişedi. Annemege Allah ki şirk keltirasılar, müşrikler hakkında bu. Bunu Özbekistan'daki, nemege aynen Özbekistan'ın prezidenti geçişedi? Çünkü siyasi hareketleri. Haddesana Hanad, kala haddesana Ebul Ahvas, an Semmak, an İkrime fi kavlihi ve ma yu'minu ekseruhum billah illa ve hum müşrikun. Kale tes'aluhum men halakahum ve men halakas semavat vel ard fe yekuluna Allah fe zâlike imanuhum billah ana ve hum ya'buduna gayrahum. Eğer ulardan ularının kim yaratkanligini sorasanız, yer o asmanlarını kim yaratkanını sorasanız, ular Allah deyişedi. Bas o Allah'ki bugün imanları şu. Ve hum ya'buduna gayra. İbadet diyende başka bir ibadet kılışı. Bir kança rivayetlerini getirdiler. Hamesi şu bilen nihayenildi. Ahırı da kupinçe hulasalarını getirdiler de. Ben keçe bir cahada eşitip kaldım da şunu, şu ayet ne mi bana dedi yaptı. Yani o Müslüman ibadet kıladı, namaz okuydu dese hani bizde bu arada akıydı gene. Yitti kayıtken. Bir karasayız tabi akılıp yürüdü, bir karasayız bu arada yana şu yapıla yürüdü. Hornuge bitti tepseyiz, oğzudan alif çıkmaydı. Lekin oturup alıp müftilik kazılık kıladı, o kafir bu murtad. Şunlar eti yaptı. Ha ibadet kıl. Abu Cahlam ibadet kıyan deyip koyadı. Namaz kıyan Abu Cahlam deyip koyadı. Kemal yoldaşı gepi. Kemal yoldaşı hep şuna kareydi. Onu anı dadası Yaşar Nuri üstürken şuna kareydi. Bu salafi men degen bilen sünnet inkarçılarının üslubu metodologiyası bir kıl vuradır. Hop. Benimki bugünkü tafsilat yeter. Dostlar sohbetini özgüler devam ettirasılar. Barçalarına teşekkür. Vaktilerde olganımız için razı bulasılar. Yani nasip bulsun sohbetleşemiz. Hani Mahmet'e okşagen, Ebu Salah'a okşagenler, baba da bu tıkramız, samimi surette sohbetleşemiz dese biz tayyarımız. Allah Teala ahl-ı sünnege özü güç kuvvet versin. Birbirimizin ahl-ı sünne meydanı da yelkadaş himoyadoş bo'lishligimizga tavfiq bersin. Dunyoda haqda, oxiratda jannatda diydorlashtirsin.